O'sha o'quvchingizga bitta kopiya chiqarib bering, oldingi general ingliz o'qitgan o'qituvchisiga olib borib bersin, rahmat aytib. Manda shu odat bor, har bitta o'quvchimga aytaman. Bor, maktabdagi ustozim kim olib borib ber. Unga o'xshash xohlaydigan odamlar-ku. Bittani ushlab olish endi meni uchun xato. Ko'pchilikdan bitta-bittadan hissa olsangiz, menimcha yaxshi. Bir odamni qiyin u. Mayli, average 1000 deylik, 1000ga 1000 topsa bo'ladi, o'rta, o'rtachasiga 1000. Ha. Yo'q-da o'zingizcha ro'yxatga. Endi mana shunaqa. Bo'ladi, bo'ladi ko'p. Shu familiyam bilishadi, ismimni bilmaydi. Kelishadi-da, Donor ekan darsiga hammasi anaqa adminlar. Yo'q, Asanov darsiga deyshadi. Yo'kida ko'p bo'ladi, yaqinda ham bo'lib bilmadi. Xonada kompyuterda ishlab o'tirsam, doqib, "Hey bola, ustozing yo'qmi?" deydi menga. Ko'rmagan ekan, kanalimdan kelgan ekan, o'zim ko'rmagan hayotda. Yig'ilib qo'ygan uyishlarni tekshirib berardim o'quvchilarimga. Shu ketsam tinch ketay deb. Esselarni tekshirib, speakinglari bor baholar. Shu yerda ham shu kasb anaqa qilib ketay. Qarzim bajarib ketay deganlar. Daraja tekshiradi, sifr yiqitadi, yotqizadi. Farq shundada. Ko'proq yiqitadi. Hozir odamlar shunaqa kayfiyat bo'lib qoldi, sifr o'zidan sovutdi, itaroldi. Bor 5.5 olurlaring degan tamoyil qildi. Shu altisi tadbiq qilgandan keyin sifr cho'kdi. Shu diplom shart emas deganlarda ham kamida bitta yoki ikkitadan diplomda men ko'ryapman. Sochim Murod Nazarov bir gapirdi, o'zlarida 3 ta diplom bor ekan. Demak, Mr. Izzat ismli kuzatuvchimizdan savol tushibdi, qiziq savol. Menga bir narsa juda ham qiziq deyapti Mr. Izzat Jasurbek. Shu qadar ko'p dars o'tish uchun energiyani Donyorga qayerdan olar ekanlar? Ko'p o'qituvchilar 1.5 soat yoki 2 soat dars o'tsa, charchab qoladi. Donyorga energiyani qayerdan oladilar deyapti. Energiya to'g'ri, qiyin bu yerdan ko'rgan odamga juda qo'l qoladi. Ertadan kechgacha qanaqa ishlaysiz. O'zi Everest shunaqa tizim. Everest mexanizmi shunaqa ishlaydi. Energiya ko'p narsadan olasiz. Birinchidan hamkasbidan, timdan olamiz. Bir-birini ko'rib, o'sha aytganidek sog'lom raqobat, ko'proq ishlashim kerak, bola natija qilish kerak, qolib ketmash kerak. Endi to'g'ri, bizda filial degan narsa yo'q, baribir ichimizni xohlaymiz, ko'proq bizani. Mana birinchimiz ko'proq nomozini qo'yib berasiz natijalarni. Shunchi tim bo'lib tirishamiz. Keyin o'quvchilarni o'zini o'tirishidan men qo'l qolaman. Masalan, yakshanba kunlari ham dars qo'ysa, qo'shimcha 4 soat o'tirsa ham charchagani bilmaydi. Xursand. Yoki bir xilda bo'ladi. Keyingi dars qachon edi? Hali bu qo'shimcha dars tugamagan, biz 4 soat o'tganmiz. Keyingisini o'ylaydi bolalar. Bu ham energiya. Xursandchilik. Keyin eng muhimi ixlosi borligi bilinib turadi o'quvchilarning baribir. Ixlosi bor odam 12 soat o'tiradimi, 24 soat o'tiradimi? Farqi yo'q. Darsingiz ko'p o'tib ketdi, anaqa cho'zilib ketdi demaydi. Siz yana nimadir o'rgatgan deydi. Keyin yana energiya oladigan narsam tushundim degan gapi o'quvchini. Shunaqa holatlar bo'ladi. Buni universitetda o'tuvdik. O'shanda tushunmagandim, mana endi tushundim deydi. Bo'ldi, shu o'sha gapini o'zi menga yana ertangi kunga ham energiya beradi. Hali boshlamagan kunga ham. Shunaqa o'quvchidan ham ko'proq keladi. Hamkasblardan energiya. Keyin baribir o'zim ham sizni birinchi eshitganimda hayron qo'yandim-da, xurshidagi energiyani qayerdan olarkanlar deb. Shu o'zi qanaqa bu? Endi avvalo odam o'zini qilayotgan ishini yaxshi ko'rsa, sevsa, qilayotgan aytganingizdek ish joyini yaxshi ko'rsa, charchamaydi. Odam charchatadigan narsa внешний faktorlar. Ko'pincha ishdan tashqari bo'lgan faktorlar, stress, masalan, kim bilandir gaplashmaysiz markazda, urushib qo'ygansiz. Stress beradi yoki qaysidir bir odam sizga oshiqcha bo'yagi nagruzka beryapti, qaysidir boshliq masalan. Charchaysizmi? Eng muhimi o'sha ishxonaga ham bog'liqda energiyani siz olish olmasligingiz. To'g'ri muhitda ishlashingiz kerak. Endi biz har doim harakat qilganmiz, endi hozir Everest, Everest deb nima qilyapmiz? Donyor akaning o'zi qilayotgan ishini, mehnatini yaxshi ko'rgani uchun charchamaydi aslida, qilayotgan ishini yaxshi ko'rgani uchun. Lekin baribir muhit yaratishga harakat qilganmiz, iloji bor, favori bor. Hech kimda
at the back of their head, nimasi bo'lmasin, worriesi, xavotiri, bir narsasi bo'lmasin. Sudovolstvom kelsin, sudovolstvom ishlasin, sudovolstvom ketsin. Degan sharoit qilganmiz. Endi men o'zim energiyani nimadan olar edim? Ko'p narsa, endi baribir aytganingizdek, nima sam ekan? Meni eng ko'p nima qiladigan, menga energiya beradigan narsa auditoriyaning e'tibori bo'lgan. Misol uchun charchab bo'lib qolgan bo'lsam ham, xonaga kirsam, 100 ta ko'z, 100 ta bola, 200 ta ko'zni ko'rib qolsam, o'zi charchog'im sirasi esimdan chiqib ketganda. Darsni o'tganman, 2 soat, 2 yarim soat, 3 soat o'tganman, lekin darsni oxirida bunday odam shalpayib qo'ygan, tushunyapsizmi? Nima, lekin dars payti bilinmagan. Xuddi kuni bo'yi qop tashigandek his qilganman, lekin dars payti bilinmagan. O'sha e'tibor. Bolalarda e'tibor. Keyin masalan, darslarda mavzular tashkillashtirganmiz-ku, mexanizm ko'rinishda bir-biriga bog'lanib ketadi. Men shuni misol uchun oddiy line graf o'tishimizdan oldin linkage o'tamiz, trend description structures o'tamiz. И o'sha tizimda bir-biriga quyilib ketayotganligidan mazza qilaman. И bolalar shuni tushunayotganligidan, biz shuni yetkazib berayotganligimizdan mazza qilaman-da. O'sha joyi odamga energiya beradi. Boshqa faktorlar ham bor, pul topayotganimizni his qilamiz, vaqtimiz zoya ketmayapti. Va hokazo, nima, misol uchun jamiyatga foydamiz tegayotganini his qilamiz, chunki IELTS baribir gateway-da ko'pchilik uchun. For the better future, for a more prosperous future baribir. O'sha narsani his qilamiz, bu har doim bizga motivatsiya beradi. Bolalar, energiyani sizlar bukvalni tushunmanglar, hamma narsa mana bu yoqda. To'g'risida, odam yuraveradi 24 soat bo'lsa ham uxlamasdan. Hammasi mana bu yoqda-da. Da. Siz ishingizda charchayapsizmi? Demak, bu sizning ishingiz emas, kerakisi yo'q. Sizning ishingiz bo'lsa, siz yakshanba ham ishlaysiz, bayramda ham ishlaysiz, kechqurun ham ishlaysiz. Mana shunday narsa, mana shunaqa falsafa. O'shaning uchun o'zingizni to'g'ri ishingizni topishni biling. Sizlar faqat boyagi odamni nima robot deb tushunmanglar. Unday emas odam psixologiyasi. Keyingi savol juda ham muhim savol. IELTS instruktor bo'lguningizga qadar o'zingiz uchun o'rganish bo'yicha eng qiyin holat nima bo'lgan? Mana hozir kimlardir vocabularida qiynalar, ya'ni IELTS learner sifatida o'zingizni eslang. Nimada qiynalgansiz, Doniyor? Ko'pchilikda bo'lgan qiyinchilik menda ham bo'lgan. Task 1 report yozish, report o'qish, tushunish u juda qiyin bo'lgan. IELTS o'qitishga kirib kelishimga to'siq ham shu bo'lgan. Ancha vaqt task 1 o'ylaganman. Buni o'zim yaxshi tushunaman, bolaga qanaqa tushuntiraman deb. Hozir o'zi tushunmasa ham dars beryapti-ku, qo'rqmasam. Vijdonsizlarcha. Biz qo'rqamiz. Buni mas'uliyati katta. Bola task 1ni tushunmagan so'zdan qanaqa o'rganadi? Shunchaki bir narsa o'rgata olmadim deb bir yil o'rganganman-da. Task 1ni qo'rqib. Qanaqa hal qilgansiz? Ko'z qo'rqoq, qo'l botir. Bir ikki marta yozib ko'rganman. O'xshab ketgan. Keyin 2-3 marta yana bir analiz qilgandan keyin tushundim. 4-sinf bitta guruhda sinab ko'rdim, sefer guruhda. Sefer tugaganda 5.5 IELTS qolishgandi. O'shalarda juda zo'r situatsiya bo'lganiga o'shalar qo'shib olganman. Qani task 1dan boshlaganman, atiga. Ularda shuni sinab ko'rganman, iyul oyi dedi. Qarasam bola tushunmayapti, yoza olyapti nisbatan. Keyin yo'q qilsa bo'lar ekan bilmadim. Demak, qo'rquv noto'g'ri narsa ekan-da, aytganingiz bu ham qo'rquv mantiq ekan. Qilib ko'rmaguncha qo'rquv bo'lar ekan. Yo'q oson ekan. Mana shu narsadan qiynalyapman. Qo'yan yaxshi bo'lgan grammatika boshqa narsa. Da, fobiya bo'ladi ko'pchilik. Keyingi savol Marjonaxon Toshova so'rayaptilar. Aytaylik, o'quvchilaringizdan kimdir Everest jamoasiga ishga kirsa, keyinchalik ham siz ustoz sifatida teaching sohasini shogirdingizga o'rgatib borasizmi degan savol. Albatta, bu ustoz-shogird munosabati davom etadi kirgandan keyin ham. Ko'p bo'lgan o'sha Donor aka davr bo'ldi desam, yo'q, hali ham ustoz deyishadi. O'zim bilan ishlayotgan Everestdagida boshqa joyda ham shu baribir ustoz shogird munosabatini uzgisi kelmaydi. Shu narsani men ham ushlab qolaman. Kelaman, so'rayman, nima qilyapsan, qaysi daraja, nima o'tyapsan, buni ko'r, o'quvchi qanaqa, ketib qolmayaptimi, dars o'tirishi. Shularni o'rgatib turaman. Ba'zida o'zim o'sha sherigim Dilrabo bitta yonma-yon tushib qolamiz, bitta devor. Bundoq qarayman, xonasida nechta o'quvchi bor. Keyin dars o'tayotganini eshitib turaman. Agar bir ikkita joyda nojo'ya bo'lsa, keyinchalik chaqirib sal tushuntirib qo'yaman.
sen bunu koş, bunu naka. Yok ki de bir hala listening koprağı koyuverdi. Hala naka de. Experience koydu de teaching'e. İşte ben listening kamera koy, koprağı oraya attıyım. Şuna kadar sada boladı. Şimdi bize de Everest'ten taşkardı gire bilmiydi onu. Teachers training var o zaman. Kırgın oktucu bilen, babar bitti oktucu işliydi. Sizden hem taşkarı. Men siz şogurtuz bu seyem. O zaman bitti odan biriktirilirdi. Şey, beginner'dan başlayıp, Alts geçe bugün dastarı örgüt edeyen bitti odan koyup koyaldı. Yok ki hoştaki uzar vakti bu seyem. Bir hafta, 10-15 gün işliydi. Ne? Demek doğru ettiniz mi Öncürcan? Köpçelik barbar bilip koygen yaşı bizde bu tizimleştirilgen. Ustoz. Lekin barbar biz her doyum o şey şogirdi merkezge işke kegen uxtuvchilardan iltimos kılamız. Şey, guidance'da devam ettirişine. Çünkü barbar botınıp, bollar borup soru olaydı. Biz ustoz bo'lganmiz. Lekin bu tizimleştirilgen, aprezilonli odamlar bor. Asosan men özüm şugullanaman. Teacher training bilan. Lekin asosan tizimleştirip koyulgen. Yani keyingi savol, IELTS imtihonidan qisqa vaqt ichida yuqori ball olganlarning ko'pchiligi kursga qatnashdan oldingi bilimi ham yaxshigina bo'ladi. Lekin ko'pincha bu faktga urg'u berilmaydi. 2-3 oyda shunaqa narsaga erishdi deb e'lon qilishadi. Bu level pastroq o'quvchi uchun motivation bo'lib emas, disappointment bo'lib xizmat qilishi mumkin. Meni shaxsiy fikrim deyaptilar Marjona. Siz uchun faqat o'quvchini olgan IELTS yoki sefer balli muhimmi? Yoki qay darajada progress qilganimi? Ya'ni siz uchun bolani 0 dan 6 ga chiqqani muhimmi yoki 6 dan 7 ga chiqqani muhimmi degan savol. Juda aqlli zo'r savol bo'libdi. Ikkasi ham juda muhim faktor. Bittasini tepaga o'g'irish sal og'ir, lekin baribir 0 dan 6 ga chiqarish mashaqqat shirinroq bo'lsa kerak. U uzr, mashaqqat og'ir bo'lmasin. Uni 0 dan 6 ga chiqarish mashaqqat og'irroq o'quvchi bilan ishlagan, 0 dan ishlagan biladi. Oldin o'zimda ham shunday holatlar bo'lardi. 7 ga chiqa olmagan holda, masalan, elementary dan boshlashardi. 6 yarim olardi, juda shirin tuyulardi. Oh, katta achievement deb. Keyin o'ylardim, masalan, kassir uchimiz yetar, o'sha to'g'ri o'quvchimiz 2 oyda 7 oldi, 3 oyda 7 yarim oldi desa, 6 dan 7 ga chiqdi, 10 son desam, lekin o'zimda ham shunday holatlar bo'ldi de. 6 ga o'quvchi kelyapti. Çünkü onu hem 7 ge çıkarış, bir tomundan uyan anca işe giden. Ben olardım, şimdi geldi, bir ay okup, tavşırsa 7 olattı bir yok. O nasıl not olur ki, kendi tavşırsa 5 yarım okuyacağım mümkün. Yok ki, yana bir madde 6-6 yarım alışı mümkün. 7 ile 2 oldu, 3 ay okup 7. Şu an için, babır, iki kere sen okudu için meşakkat. Lekin bir de odatım var, bunu içim geri, başka okudu için bir ders bo'lsin. Masalan, IELTS o'qituvchisi, o'quvchingiz oldi sertifikat. O'sha o'quvchingizga bitta kopiya chiqarib bering, oldingi general English o'qitgan o'qituvchisiga xabar bersin, rahmat aytib. Menda shu odat bor, har bitta o'quvchimga aytaman. Bor, maktabdagi ustozim kim olib ber. Agar skaner qilishim kerak, o'zim qilib beraman. Kel markazda qilib beraman deya. Chunki bizda odat bor, o'sha sertifikatni olib kelgan kuni şu rasmga tushib sertifikatini olib qolamiz skaner variantini. Shundan chiqarib beraman. Baribir ular ham mehnat qilgan. Hamma kreditni olishimiz nohaqlik bo'ladi menimcha. Shu odatda menimcha hamma o'qituvchi qursa yana ham baraka topadi. Shunaqa chunki larga odam xursand bo'lib duo qiladi, savob boradi menimcha. Lekin baribir 6 dan 7 ga chiqarish ham misol uchun valyusi bor-ku baribir o'quvchilar uchun. To'g'ri. To'g'ri aytasiz. 0 dan kelgan bola 6 olsa shirin bo'ladi uni rezultat. Lekin masalan 6 dan 7 ga chiqish ham 7 o'zi boshqa pog'onada. To'g'ri. Bunga qanday qaraysiz? Yo'q. Bar. Shu ish o'zimga tushmaguncha oson bo'ldi, yo'q, lekin qiynagan u ham. Unga ham bemalol faxrlansa bo'lar ekan o'qituvchi. 6 dan 7 ga chiqqan. U pog'ona qiynashib borar ekan borgan sari. 7, 7, 8. Uni mashaqqati bir xil bo'ladi, grammatika yoki general English taqa qiyin emas, buncha ko'tarishdi bo'ldi. Yo'q, noto'g'ri ekan. Daraja katta bo'lgan sari ancha vaqt, energiya va to'g'ri yondashuv talab qilar ekan. Bir xil bizdan o'zimdan kelib qoladi-da, palon o'quvchingiz ustoziman, general English menda o'rgangan deydi-da. Kelgandan keyin o'zi tushunadi. Men sizni
o'yladim, men tayyor qilib berdim, siz ko'tarib chiqarib berdingiz, osongina deb o'yladim. Mana o'zimni boshimga tushdi, endi tushundim sizni haqiqatni. Uni sizni ham ishingiz katta ekan. Biz qilganimiz ya'ni shuncha yo'ldan, kelib biz undan ham ko'pini bosib o'tirgansiz. Uzr, men noto'g'ri tushunganim edim, ular ham tushunib qoldi. Bo'ladi. Juda muhim narsani aytdingiz buni. Hammaga yetkazish kerak, bo'lmaydi. Ko'pchilik noto'g'ri xayollar yuratdi. Keyingiz hammamiz bilamiz bu hayotda, ha, Behrujon savol beryaptilar. Behruz Murtazayev. Hammamiz bilamiz bu hayotda har bir inson kamida bitta insonga havas qilib, unga o'xshashga harakat qiladi. Siz ham shunaqa havas qiladigan insonlarni sanab bera olasizmi? Va ularga nima uchun havas qilib o'xshashni xohlaysiz? Shuni aytib bering, deyapti. Ko'p bunaqa odam, shu misol uchun rahmatli dodamlarga o'xshashga harakat qilaman. Ko'pchilikning e'tirofida bo'lganlar, shunaqa holat bo'lgan, olamdan o'tganlarda mahallada erkak kishi zoti qolmagan, hamma chiqqan janozaga. Bunaqa katta janoza ko'rmaganman. Mashina yo'ldan mayit topib o'tamiz, mashina to'xtab turibdi, lekin odam to'xtamayapti. Juda ko'pchilik yig'lagan. O'sha yili birinchi prezidentimiz o'tib qoldi. Shunaqa bo'ldi, janozada ovoz chiqyapti, bittasi aytyapti, bir yilda ikkita dodani yo'qotdi deydi. Shunchalik darajada munosib qilishgan. Shu dodamlarga o'xshashni xohlayman ko'p holatda. Endi shaxsiy buyodagi hayotda. Endi ustozlardan, o'zimiz sohamizda juda ko'p mashina, masalan, artsosiy instruktorlar ko'p ulardan olish kerak bo'lgan jihatlar. Sizdan ajasi olish kerak, masalan, hard working, dars o'tish tizimi haqida mexanizm. Men to'g'risi ko'rmaganman. Qog'oz yo'q, handoutga qaramay o'tgan so'zida, yana 3-4 soatlar. Sochi havas qilaman. Ideal ko'p. Naq odamlar. Yana kimlar bor? Menga aytgandingiz, Bekzod Mirahmedovda darslariga qatnashganman, bir-ikkita darsiga. Borganman, 2013-14-yil edi, talabalik paytim. Ikkita dars, keyin ertalab bu bizda anaqa almashib qo'ygan. Rasmiyatni almashtirgan, universitetda tabiiy hol, bir yil bo'lsa bir yil almashadi. Shunaqa bo'lib qo'yaman, endi boshlagan paytim. Lekin baribir, ustoz, ikkita dars bo'lsa ham hurmat qilaman. Misol uchun kanallarda yoki o'zlar bilan juda aloqamiz yaxshi, aka-uka deb bo'lib, bir xil masal so'rayman, ularga ham havas qilaman haqiqatda. O'zbekistonda altisi, shu timsoli ko'rinadigan odamlardan bittasi. Barno opam va juda yaxshi ko'raman ularni ham haqiqatda. Ayol kishilar ichida juda zo'r instruktor ayol juda. Men qo'l qo'ygan o'sha spikinglari uy sharoitida shuncha ko'targandi. Qoyil qiyin odamlar chet elga chiqib ketding spikingni o'stirishga. Ular o'sha housewife bo'lib shuncha ish qilganlar. Keyin uni ham charchamaydi. Shunaqa bir odatlari yoqadi. Xonalarni o'zlari tozalaganlar barno opa. Kibrni o'ldirish uchun. Pollarni artotdilar bir kun video tashladilar. Instagramda ko'rdim men. Shunaqa egoni o'ldirish uchun o'zim qilaman dedi. Olsa bo'ladi, mana shunaqa. Oramizda qahramonlar ko'p, oramizda unga o'xshash xohlaydigan odamlar ko'p. Bittani ushlab olish endi mening uchun xato. Ko'pchilikdan bitta-bittadan hissat olsangiz, menimcha yaxshi. Bir odamni qiyin u. Bitta narsaga men yoqyapti. Siz hamma savollarga samimiyat bilan javob beryapsiz-da. Ya'ni kimgadir yoqadigan javob emas-da, tushunsa. Masalan, hozir publikada mashhur bo'lgan odamlardan bu savol so'ralganda, umuman boshqacha bir romantichniy javob olar edik-da, tushunsa. Okay. I haqiqatda endi misol uchun to'g'risini aytaman. Hozir men haqimda gapirib boshladingiz-ku. Juda faxr men uchun, baribir lekin o'ylaymanki, mana misol uchun birinchi bo'lib men bilan uchrashingizdan oldin siz Bekzod Mirahmedov tanigansiz. Undan keyin Barnomakimova tanigansiz. Ulardan ko'proq bari infos olgansiz. Odamlarni ham e'tirof qilish kerak. Masalan, men o'zim ham lichdan Bekzodga aytaman har doim. Biz sizdan ko'p narsa o'rganganmiz. Charchamang, Alloh kuch-quvvat bersin, boshingizni debdi. To'g'ri. Haqiqatda kuchli, juda ham kuchli specialist. O'zbekistondagi eng kuchli specialistlardan desa ham bo'ladi-da, masalan, Malazov. Ular mehnatini e'tirof qilish kerak. Ko'pchilik ularga o'xshashni harakat qiladi, masalan. To'g'ri. Barno Muqimovani men bir marta qanday bo'lgan kanalda Isle Soldiers
Speaking part 2 eshitib qo'yganman. O'sha payt biz ham ishlab yuribmiz, bolalarda eshitib, nima ish bolalar bilan ishlab yuribmiz. Keyin Speaking part 2 men qilib yurgan, men ham modul ko'rsatib yurgan bitta modulni kanalda modul tashlab qo'ygan ekanlar barno. Eshitib miyam porlab ketganda. Uncha boyangi kontent eshitib qoyil qolganman. Malazis, faxr biz uchun shunaqa ustozlar qatorida O'zbekistonda IELTS'dan dars o'tib yurganimiz. Keyingi savol Rustamjon beryaptilar. Abdusamatov qiziq savol ekan. Bir kunda ustoz o'zlariga berilgan vaqtni, qancha vaqtini, qancha qismini, necha soatini uxlashga sarflaydilar, shuni bilmoqchiman. Kuniga 3-4 soat uyquga sarflaymiz. Lekin shunaqa vaqt bo'ladi, hammasini yig'ishtirib bir uxlaganamiz. 12 soatlab bir bo'ladi, bir oyda bir. Ungacha yo'q, kuniga 3-4 soat uxlaymiz. Lekin yetarli, yetarli. Masalan, men o'zim ham dars baribir nima-ku, nerv oladi-ku. Meni to'liq vastanavleniyamga 8 soat kerak-da. 8 soatdan kam uxlasam, produktiv bo'lmaydi kunim. Bir xil paytlar 4 soat uxlab, 2 soat, 3 soat uxlatib, men dars o'taman, lekin regularni charchab qolmaysizmi? Yo'q, endi yakshanba kuni uxlayman. Vaqtliroq turib. Na, bir haftani. Javohir juda ham zo'r savol beribdi. Hozirgi kunda IELTS o'qituvchilarining oyligi qancha? Yomon kelib qo'ydi. Javohir endi qiziqyapti ekan, mayli. Bu narsa deb yuboring. Yil savoli. Yil savoli. Eng zo'r savolni shu bola oldimi deng. Endi bu qatti ishlashga ham bog'liqda. Qiziq faktori bor. Hozir bunga javob berishdan oldin olib qochyapti deb o'ylamayman. Bittasini aytib qo'yishim kerak. Yosh o'qituvchida boy masala so'raganda esimdan chiqib qoldi dedi. Alt soat dedi. Umuman bir notanish educationga borib ishlash boshlashyapti. O'tdi, ishonilib 1 million ham olmaysizda. Hali o'zining nomi chiqmagan. Sizni ham nomingiz chiqmagan. Sizga yaxshi oylik bermaydi o'sha. Oylik bersa agar. Juda ko'p insidentlar bo'lgan. O'quvchilar notanish joyga borgan. 1-2 oy ishlagan, pul yo'q. Uchirma sentr yopilib ketgan. O'shanga bog'liq qaysi uchirma sentrda ishlayotgan yo alt instruktor? Bali necha? Keyin sochim yana omili bor, teaching yaxshi bo'lsa oyligi oshadi, teaching yaxshimi o'quvchi sanasa bo'y qoladi. Qancha degan savol ekanda qiynamaydi deb mayli average min deyli, minga min topsa bo'ladi, o'rtachasiga min. Yo'q-da o'zingizcha bo'lsa endi mana hozir biz o'zimizda ham psixologiya bo'lganda, masalan, hech esimdan chiqmaydi, umrlar uzoq bo'lsa, Ilhom aka ustozimiz termizda matematikadan abituriyentlikni tayyorlaganlarda. Xonalariga shunday kirib 70 ta odam o'tirar edi xonada. O'quvchilar sanaganman, birinchi darsda. O'tiribman, dars bo'layapti. O'quvchilar sanaganmanda. Keyin summaga ko'paytirganman. Summaga ko'paytirganman. Keyin yo 4-ta yo 5-ta guruhlar bo'ladi. Guruhlar soniga ko'paytirganman. Ilhom aka bir oyda bitta Nexia ampulni topar ekanlar deganman. O'sha payt Nexia eng zo'r mashinada. Keyin nima? Keyin o'zi darsga e'tibor yuborib berganmiz. Masalan, o'quvchilar qiziqadi, ko'rdingmi? Mayli, bitta motiv bo'lsa-da, to'g'ri. Endi siz bitta narsani esdan chiqarmanglar. Siz yaxshi ustoz bo'lsangiz, aqlli darajasi bor ustoz bo'lsangiz, hech qachon yerda qolmaysiz, buni biling. Hech qachon har doim yaxshi oylik olasiz. Hech bo'lmaganda o'zingizni ishingizni boshlaysiz-da, masalan. O'zingizga ishonch bilan. To'g'ri, ko'p faktorlar bor, qayerda ishlasangiz, nima va hokazo. Lekin hech bo'lmaganda, masalan, uyda dars o'tib yaxshi pul topib yurganlar bor-da, men bilaman. Onlayn dars o'tib yaxshi pul topib yurganlar bor. To'g'ri. Bunda onlayn o'quvchi qilsa ham yaxshi pul topsa bo'ladi-da. O'shaning endi bu pul degan narsa muhim endi ishda. Eng asosiy motivatsiya o'zi pul ko'pchilikda. Lekin xato, masalan, men job interview qilayotganimda ham mana shu joyni har doim so'rayman. Tasavvur qil, 5 million senga oylik berdik. Nima qilasan shu pulni deb so'rayman bolalardan.
qani nima der ekan, keyin tasavvur qil, misol uchun oyliging chiqmadi umuman, yo'q oyliging. 5 million olding, keyingi oy 500 million olding. Nima qilasan deb so'rayman-da. Reaksiyasini tekshirish uchun. Uni yuragida pul borligini bilib qolsak ishga olmaymiz-da, ehtiyot bo'ling bu narsalar. Yaxshi emas, to'g'ri emas. To'g'ri nastroy emas. Shunaqa. Keyin tayyor bo'lish kerak, har doim stabil oyda olmaysiz. Bir oy 1000 bo'lishi mumkin, bir oy 1.5 million, bir oy 100 dollar bo'lib qolishi mumkin. Har doim anaqa emas, qotmaydi u. Fiks emas. Na. Endi hozir bolalar o'ylayotgandir, chunki bular dollardan gapiryapti faqat. Na. Yo, so'm bo'lmas. Nima? Lekin bitta narsani bilinglar, katta mashaqqat. Katta mashaqqat. Shunday odamlar bilaman, qarang, teachingga kirdi. Zo'r pul topyapti. Darajasi ham zo'r, o'quvchisi ko'p, zo'r pul topyapti. Bittada tashlagan. Men bu stressga chidolmayman debdi. Men bu rejimga chidolmayman deb tashlab yuborganda masalan. Chunki ertalab 9 to 9 qilib ishlagan, tam undan keyin yana ishlagan. Qarasa uzi o'quvchilar pulni olaya boshlaganlar, lekin talab darajasida rezultat qilib bera olmay, vijdoni qiynalgan bunga tashlab yuborganda masalan. Ya'ni aytmoqchi bo'lganim, sizlar o'ylaganchalik rozi emasda hamma narsa, kallani ishlatish kerak. Doniyor aka uchun eng yaxshi shogird qanday bo'ladi, shuni tushuntirib bersinlar debdilar. Eng yaxshi shogird ixlosi juda baland shogird. Birinchi o'rinda ixlos bo'lishi kerak o'quvchida, o'shani yaxshi ko'raman. Ixlos bo'lsa bo'ldi, hech qachon gapingizdan chiqmaydi. Shunaqa narsa yozasan desa bo'ldi, yozadi, qilasan desa qiladi. Ixlosli bo'lishi kerak. Bilimidan ko'ra shunga qarayman. Sochi bilimli ko'p keladi, lekin ixlos yo'q, ishonmaydi. Bir kelib qoladi, bir yo'q. Unaqalarni yomon ko'raman. Так, sizni ko'pchilik Telegram kanalingiz orqali biladi-yu, lekin o'zingizni shaxsan ko'rmagan. Shunaqa insonlar sizni ko'rganda qanaqa noodatiy reaksiya bildirishadi? Iloji bo'lsa misollar ayting deb, Ashraf. Ha, qiziq. Bo'ladi ko'p. Shu familiyam bilishadi, ismimni bilmaydi. Kelishadi, donor ekan darsigami, anaqa adminlar. Yo'q, Asanov darsiga deyishadi. Yoki deb ko'p bo'ladi. Yaqinda ham bo'lib bilmadi. Xonada kompyuterda ishlab o'tirsam, dokib, "Ho, bola, ustozing yo'qmi?" deydi menga. Ko'rmagan ekan, kanalimdan kelgan ekan, o'zim ko'rmagan hayotda. Yo'q, hozir yo'q edilar, hozir kelib qoladilar, o'tirib turing, mana shunaqa. Dokib, savol beryapti-da, o'zi yaxshi o'tadimi? O'sha rezultati haqiqatda shunigimi? Mandan so'rayapti. Yo'q, yaxshi o'tadilar. O'zlar kelsalar, o'zi tushuntirib beradi. Keyin o'quvchilar kirib kelyapti. Assalomu alaykum ustoz debdi. Sanam so'zmisan deb, tushunmayam, tushunmayapti-da. O'sha boysiz so'rayotgan so'z manman, chunki oqarib ketdi-da, o'rnidan turib, uzr, men sizni ko'rmaganman deb. Faqat familiyangizni bilaman dedi. Unaqalar ko'p bo'ladi. Mayli. Mana hozir o'zi mana shu intervyuimiz ham siz bilan tanishib bo'lyapti, chunki siz deyarli mana shuncha yildan beri dars o'tib shogird chiqargan bo'lsangiz ham publikaga chiqmagansiz-da. O'zingizni ko'rsatmagansiz, masalan. Shunday odamlar bo'la yoqtirmaydi bu narsani. Endi sekin-sekin chiqishimiz kerak baribir. Men o'zimda ham shunaqa falsafa bo'lgan, nima qilasan, chiqaverib, ko'z tegadi, qo'y. O'zing ishingni qil, bo'ldi degan narsa bo'lganda menda. Lekin odamlar mana gap so'zimizdan kimdadir maslahat ya, bitta odamni dunyo qarashi o'zgarsa, bu bizning yutug'imizda baribir. Savobda. To'g'ri. Endi keyingi savol Nilufar Ibodullayeva savol beryaptilar. Juda ham nima savol ekan, murakkab savol. Tasavvur qiling, Doniyor aka, sizni atiga hayotingizda 24 soat vaqtingiz qoldi. O'sha kunni siz qanaqa o'tkazasiz? Ya'ni dunyodagi oxirgi kuningizni qanaqa o'tkazasiz? O'shani nimalarga sarflagan bo'lardingiz? Tushuntirib bering, deyapti. Oh. Yig'ilib qo'ygan uy ishlarini tekshirib berardim o'quvchilarimga. Shu kechasi tinch ketdi deb. Esselam tekshirib, spikerlar bor baholab. Shu yerda ham shu kasb anaqa qilib ketdi. Qarzim bajarib ketdi deb. Tinchgina. Ketdi. Shunaqa qilgan bo'larmiz. Endi hozirdir. Lekin baribir haqiqatda yukda. Mana misol uchun bolalar bari o'ylaydi, kutadi, ham g'alati bo'ladi. Norozi bo'lib qolmasligi kerak-da. Shunaqa. Qoyil, lekin bunaqa javob kutmagan. Keyingi savol Doston Hasanov so'rayaptilar.
Birinchi marta qachon IELTS topshirgansiz? Qanday maqsadda va natijangiz necha bo'lgan? Birinchi marta. Magistraturaga kirishdan oldin IELTS topshirganman. Websterga IELTS so'ragan, keyin Everestga kirish uchun ham. Ma'lum anaqa trening o'tgandan keyin ma'lum IELTS ishga olmaysizligini bilgandan keyin yana bitta turtki bo'lgan. Ko'pchilik repetitorlarda tushuncha bor, IELTS ham olib ketaveraman, bolam olsa bo'ldi-yu degan. Menda ham onda shunaqa bo'lardi. Sizlar chiqardinglar-da, ana IELTS bo'lsa, proof bo'lish kerak, turish kerak desa, men o'sha payt aytardim. Endi zal bo'lmasa kerak emas-ku, nima keragi bor repetitorlarda. Keyin tushundim, yo'q, bo'lish kerak. O'sha ishga kirish faktori, magistratura faktori bitta bo'lib, IELTS oldim. CD IELTS birinchi uncha moslasha olmaganim uchun 7.5 chiqib qoldi hali yengillik bo'lgani uchun. CD IELTS'dan chiqqandan keyin men highlight qilish funksiyasi borligini bilganman hatto. Shuni bilmayman. Karantin payti shoshilinch. Lekin undan oldin bir marta sefer topshir C1 o'rgandim. Shunda ikkita sefer tugatdim. U ham 7.5 8 ga tengmi? Shunaqa qiyinlik darajasi. 8 ga tengmi C1? Savolga qarab. Bir savol 8 da ham qiyin bo'ladi. Lekin mana men B1 topshirib sifrni qiyinligini his qilganman. B1 shunaqa. Ancha qiyin edi. IELTS daraja tekshiradi, sifr yiqitadi, yo'tqizadi. Farq shunda-da. Ko'proq yiqitadi. Mana sifr mavzusi ochildi-ku. O'sha sifr mavzusida sizda biz butun respublika nomer 1 sifr ustoz sifatida taniganda. И siz o'zingizni ham tasavvur qila olmaysiz. Butun O'zbekiston, butun Toshkentdagi sifr topshiruvchilar sizni kanalingizdagi materialdan foydalanib sifr sertifikatini olgan. Everest jamoasida ham 5-6 ta bola bor. Jamoaga kelgan paytingiz, bu ustozdan men sifr o'rganganman-ku. Zo'r bo'ldi. Rahmatimni aytib qo'yishim kerak degan reaksiyalar bo'lganmi? Tim bilan gaplashgan paytim. Keyin sifr endi har xil trajektoriyada ketdi. Davlat menimcha DTM uni уже yo'qotib yubordi, bu narsalar bo'ldi. O'sha jarayonga bir komment berib keting. Nimalar bo'ldi o'zi? Endi diplomi qoldi to'g'risi. Odam ko'payib 12 ming, 13 ming kishi topshirgandan keyin qiynaldi. Endi men tushunishim bo'yicha bular kamroq ishchi bilan ko'proq odamga xizmat qilish qoladi. Endi bu qiyin. Narigi ishchilarni ham tushunish kerak. Ko'pchilik ketib qoldi. Ko'pchilik charchadi. Shuning hisobiga bular o'stirish xolamadi bu bazani. Ming afsus. Yaxshi ketyapti-da milliy o'zimizni test tizimi. To'g'ri, boshda bir ikkita kamchilik bo'ldi, lekin shuni tuzatib yana ham takomillashtirsak bo'lardi. Hozir odamlarda shunaqa kayfiyat bo'lib qoldi, sifr o'zidan sovutdi, itaroldi. Bor 5.5 olurlar degan tamoyil qildi shu IELTS tadbiq qilgandan keyin sifr cho'kdi. Aslida bu test tizimini rivojlantirish kerak edi. Ham pul, ham baribir milliy iftixor. Kim biladi ertaga yana anaqa SNGga chiqishimiz mumkin edi bu test bilan. Balki Qozog'iston kelardi bizga test topshirgani. Mana shu o'ramizdagi davlatlar. Yo'q, aslida O'zbekiston bozorini uddalab olganda ham, masalan, DTM markaz juda katta summa, juda katta pul. Byudjetga tushadi-da. Keyin endi mayli tushadigan puldan ham ko'ra bitta narsa, masalan biz o'zimiz to'g'ri IELTS ustozimiz boshqa, lekin biz sifr paydo bo'lganda chiqqanda moslashib olganmiz sizlar sifrga tayyorlashgan bolalar. Men xursand qilgan narsa affordable edi-da. To'g'ri. Hozir masalan IELTS 1.2 millionmi? Sifr lekin 300 ming, 350 ming mana shunaqa narx bo'lar edi o'sha paytlar. Hozir davrgacha saqlanib kelganda 500 ming bo'ladi. Baribir 4 barobar deyarli arzonda. Masalan, viloyat men o'zim Surxondaryodaman. Surxondaryo sharoitida 2 million juda katta summada masalan. Shunaqa. Ya'ni xalq uchun qulaylik bo'layotgan edi. Tap etib boyagi tizimni yopishdi, boshqa bo'ldi. To'g'risi men g'alati bo'lganman o'shanda. Bir tarafdan xursand bo'lganmiz endi hamma IELTS o'qiydi debdi, bir tarafdan. Baribir qanaqa nima? Endi men o'ylayman, sizga o'xshagan Specialistlar jalb qilinmagan. To'g'risi. Masalan, sizga o'xshagan specialistlar jalb qilinganda, kimdir bitta to'g'ri menejer kelibdi. Ham tizimda, ham bu yoqda ishlash mexanizmi, mana shu narsalar ishga tushib ketar edi. Sizda lekin tanish bo'lish bo'lganku, masalan, DTM markaz boshlig'i lichni o'zingiz tanigan. Bir feedback berib ko'rmaganmisiz?
foydasi bo'lmaydi. E'lon qilingan, ko'proq yozma berilgan. Kritika, tanqid bo'yicha. Lekin baribir inobatga olinmagan xatolari, keyin o'zimdan tavsiyalar bo'lgan. Katta prosmotr bo'lgan o'shalar, misol uchun 50 ming, 60 ming prosmotr bo'lgan. Menga chiqishgan, baribir unaqa harakat qilishmadi. Hozir bor 375 mingmi shunaqa. Endi sot bo'lgan, bola qaytmayapti. O'sha viloyatdan uje ancha altga o'rganib qoldi. Mal qiynalayotgina, lekin alt savoli deb. Shuni hisobiga, keyin baholash tizimi ham g'alati bo'lib qoldi. B2 olish olmayapti, lekin 6.5 olishyapti. Aslida B2 bilan 5.5 bir xil qilib qo'yishgan. Lekin bola tushunib qoldi. Arzon. Shunaqa bo'lib 3 marta kirib ham olish olmayapti-da. Chumatda kirsa uje 6.5 pulidan ko'ra ormagan boshim deb hamma bu yoqqa qoldi. Keyin viloyat ham o'qituvchi topolmayapti. Sifr o'rganmoqchi, lekin o'qituvchi yo'q. Shu narsa ham bor. Agar sizga mana shu tizimni qayta jonlantirish topshirilganda nima qilgan bo'lardingiz? Jonlantirardim, birinchi o'rinda ekspertlarni ko'paytirardim. Ishchi kuchini ishchi kuch ko'proq kerak bo'ldi, kam bo'lmaydi. Keyin targ'ib qilarni ko'proq. Misol uchun, eng oddiy narsa Cambridge 1 hozir 16 gacha chiqdi-yu. Mana chiqarardim. Sifrni ko'rishim bukul hammasini qiziqtirib yana ham jamoatga. Kollej, universitetlarda yurardim ko'proq. Prezentatsiya qilib, mana bunaqa test. Keros tekinga yana olardim. Mock test qiziqtirish uchun. Hozir kerakli inson sizni ko'rib qolsa-da, sizni shunga yo'naltirsa, qilasizmi shundan? Qilaman, harakat qilaman. Everestmi bo'la? Darsdan tashqari, endi boshqaru. Qazlashim. Yo'q. Biz xursand bo'lamiz. Ozgina. Chunki jamiyatga ko'proq hissa qo'shishingiz ehtimoli bo'lsa, biz nima emas, markazda ushlab o'tiramiz. To'g'risida o'quvchilar ham tushunadi bu narsani. Men nimaga bu savolni berdim sizga? Bu savol yo'q bu yoqda. Men sizda shunaqa insonni ko'rganman-da, chunki xoyamni bir paytlar masalan oldin ham ko'rganman, oldin ham aytganman shekilli. Siz shunaqa insonni ko'rganman-da. Siz qo'lingizdan keladi-da, chunki uje sifrni yaxshi tushungansiz. Inshaalloh masalan to'g'ri richagini, to'g'ri boyagi masalan, to'g'ri klapanni topib yopib yoki ochib qo'ya olasiz-da. Mexanizm to'g'ri ishlab ketishi uchun. Ha, mayli endi. Bir gap bo'lar, sifr taqdiri. Tak, Sardorbek savol so'rayaptilar. Hozirgi kunda ko'pchilik yoshlar universitet va institutlarni bitirib o'z yo'llarini topa olishmayapti. Kelajakda yoshlar yoki umuman o'sha sohasi bo'yicha ishlamayapti deyapti-da, bola. Kelajakda yoshlar shu holatga tushmasligi uchun nima qilish kerak? Deb o'ylaysiz. Birinchi o'rinda to'g'ri universitet tanlash kerak. Hozir universitetga kirish ham galochka bo'lib qoldi. Oliy ma'lumotli diplom bor bo'ldi. Bu fakultetga kirish oson bo'ldi, shunaqa bo'lib qoldi. Keyin bir narsa qilaman deb. Yo'q, keyin emas, oldinroq o'ylash kerak. Siz tizim oldinroqini hisoblang-da, mana shu kirmoqchi bo'lgan universitetingiz ertangi hayotingizga bog'liqmi, yo'qmi? Shunaqa fakultetlar bo'ldi, arxeologiyaga kiryapti. Bola, lekin Toshkentda yo'q. U sohada ish yo'q. Borsa Nukusga borish kerak. Ha, nima kirgan? Bala pas. Shunaqa bitta xatoda, shuni hisoblash kerak. Keyin hozir juda anaqa ommalashdi. Diplom shart emas degan bir targ'ibot bilan chiqyapti bir xil mashhurlar. Yo'q, men qarshiman. Shu diplom shart emas deganlarda ham kamida bitta yoki ikkitadan diplomni men ko'ryapman. Sochim Murod Nazarov bir gapirdi, o'zlarida 3ta diplom bor ekan. Lekin ishlatmaganman dedilar, lekin 3ta diplom. Shuncha yoshlarda unaqa qurtlagan fikr bo'lmasin miyada, iltimos. Diplom olib qo'yinglar baribir. Ertaga kerak bo'ladi nimagadir. Yoki-da ana YouTube'larda ko'ryapmiz qanaqadir videolarni, mashhur insonlarni hayotini, ular drop out chiqib ketgan, mana chiqib ketishim kerak deb chiqib ketishyapti yoshlar. Yo'q, u noto'g'ri, unaqa qilmanglar iltimos. O'qib qo'yinglar, kerak bo'ladi. Hech bo'lmasa dunyo qarashingizda soft skills deydi, anaqa munosabat o'zgaradi bir-biringizga nisbatan. Bilim olasizlar, ertangi hayotingizni baribir sal yaxshilaydi. Universitet kirganda mana baribir afsuslanmayman, ba o'rgatgan joylar bo'ldi, hayotni o'rgatdi. Shuning uchun iltimos to'g'ri universitetni tanlanglar.
qaysi yo'nalish? O'zi ikkitasi yo'q, hunar tanlang yo ilm tanlang. Birinchiligi ilmdan boshlab ko'ring, ilm harakatini qilib ko'ring. Ilm o'xshamasa hunarga o'tish kerak. Mana shu ikkita tamoyil, ikkalasidan bittasini qiling. O'shanda ertaga yaxshi bo'ladi. Yoki talabalarda shu narsa ko'p bo'ladi. Darsda ham aytaman, talaba bo'lib uchib yuradi. Xuddi anaqa katta yutuqqa erishgandek. Hozirgi atrofga qarasangiz, talaba bo'lmagan odam qolmayapti. 5 ta universitet, O'zbekiston o'ziniki, 10 ta nechta universitet. Oldin palonchi qishloqda palonchi odam o'g'li anaqaga kiribdi, grantga kiribdi, institutga kiribdi deb bir-bir eshitib qolardi. U zo'r, hozir yangilik emas. O'g'lim o'qishga kirdi, yangilik emas, hamma kiryotibdi deb. Uje tendensiya kuchaydi. Diplomli bo'lish tendensiyasi. O'shaning uchun shuni e'tiborga olish kerak. Men hayotda bitta yuqori maqsadimga erishdim, bo'ldi dedim, mayli, ketinglar. Sizdaqa guruhda nechta, patokda nechta, universitetda nechta, unaqa universitetda nechta. O'shani hisobga oling. Endi qo'rquv desam ham bo'ladi. Sal qo'rquv bo'lsa, ertaga meni o'rnimga bu olib qo'yishi mumkin ishni. O'shaning uchun bugun men nimadir qilishim kerak deb o'ylang. Misol uchun o'qituvchilarni misolda aytaman. Bitta o'qituvchi kelib menda o'qiyapti. Eski ish joyidan bo'shab bu yoqqa o'taman desa, bu yoqqa uje vakansiya to'lgan. Ishga kira olmayapman dedi. Endi bitta yo'lim qoldi, alchoro xususiyga borish deyapti. Nimaga? Talab ko'pda. Talab ko'p joyda, demak, anaqa ko'p. O'rningizga keladigan odam ko'p. Taklif. Taklif ham ko'p. Shuni hisobga olish kerak. Men diplom oldim, meni nurli kelajak kutyapti. Oyog'imga unda egilib iltimos qiladi, ertaga menda ishla deydigan kayfiyat bo'lmasa, yoshda iltimos. Shunaqa oliy ma'lumotli bo'ling. Na, endi bitta narsa ko'pchilik buni tushunmaydi. Proses muhimda. Mana misol uchun 90% specialist o'zining sohasi bo'yicha ishlamayapti hozirda aslida. Juda ham texnikiy sohalarda vastrebovanniy texnikiy, IT-da yoki injeneriyada mo'jiz o'zining sohasi bo'yicha ishlayotgandir, lekin aksariyat odam boshqa sohadan ketadi i o'sha sohada uspeshni ham bo'ladi. Sababi universitet disiplinani o'rgatadi, muomalani o'rgatadi, punktualnostni o'rgatadi, mas'uliyatli bo'lishni o'rgatadi. Va hokazo, siz ko'chada yursangiz bunaqa atmosferaga tusha olmaysiz. Hech qanaqasiga. Siz boy bo'lishingiz mumkin, va hokazo, lekin siz riskovni boy bo'lasiz. Pulingizni tez yo'qotib qo'yadigan, adashadigan. Yoki misol uchun to'g'ri yo'llar bilan emas, qishiq yo'llar bilan 90-yilda boy bo'lasiz-da, tushayapsizlar 90-yillarda boy. Pul tikib boyiganlarda aql bilan emas ko'pchiligi. Bo'lishim aytmoqchi bo'lganim, uddaburonlik bilan boyiganlar. U davrlar o'tib ketdi-da. Masalan, siz aytayapsizki, Bill Gates drop out qilgan, ularni millioner otasi bo'lgan, shunaqa investitsiya qiladigan hamma. Shuni tushunmaydi yoshlar. Yoki masalan, Zuckerberg Harvardga kirgancha ham orqasida juda katta investitsiya bo'lgan. Keyin ketganida ham ishi keladigan pulini tushungandan keyin ketgan u misol uchun. Lekin masalan, Elon Musk ikkita mutaxassisligi bor adashmasam, to'g'rimi? Aeronavtika bilan injeneriya. Ikkita, masalan. В общем, endi bu yalqovlarda menimcha nimasi? Nazariyasida diplom kerak emas. Kirmasang ham bo'ladi, tez erishasan degan nazariya yo'q, to'g'ri emas u. Sizga hype uchun internetda iloji boricha ko'p layklar yig'ish uchun, auditoriya yig'ish uchun qilinayotgan unaqa fake insonlarga quloq solish noto'g'ri. Hayotingizni noto'g'ri trajektoriyadan ketib qoladi. Bir 2 yil yo'qotib qo'yasiz o'qishga hujjat topshirmasdan, keyin hayotingizni umuman noto'g'ri trajektoriyaga kelib hech qanaqasiga to'g'ri trajektoriyaga olib kela olmaysiz. Ketdi taqdiringiz, tufta tarafga qarab ketib qoladi. Keyingi savol qiziq savol ekan, Nodiraxon Muhammadiyeva tomonidan. Assalomu alaykum, ustozimiz yaqindagina yangi hayotga qadam qo'ydilar, ya'ni oila qurdilar. Ish faoliyatlarini kuzatib boraman va ularni juda ham tig'iz bo'lgan dars jadvallari borligiga, hattoki kechalar Everest qolib ham ishlashlariga guvohi bo'lganman. Savolim, oila hamda karyerani qanaqa qilib hozir yurg'izyaptilar? Oilangizga yetarlicha vaqt ajrata olyapsizmi degan savol. Nada, bu narsa uje hisoblangan hammasi. Shunaqa hisobga olingan bu shaxsiy hayot ham, ba'zir uni ham balans qilmasak bo'lmaydi.
bir o'z tavsiya bergandingiz, yakshanba kuni oilaviy kun qiyin deb. Shunga hozir mos chiqilib, yakshanbani hozircha yarimini oliga, oila davrasida yoki aylanishligi olib qo'yaman, lekin 6 kun ishda bo'laman. Bu yerda bir qiziq narsa bo'lgan. Qaynanam meni kuzatar ekan o'zi Telegramda. Qaynanam ham ingliz tili o'qituvchisi, eng qizig'i. Kuzatar ekanlar, oldindan bilar ekanlar bir 3 yillikmi o'sha anaqa follower bo'lib yurgan ekanlar. Darsimga ham kelmoqchi bo'lgan ekan oldin. Taqdirda to'g'ri kelib qoldi. Uchrashuvga chiqqanimizda o'sha endi meni aytib berishganda to'xtang, u donor deganingiz Aslanov emasmi degan ekan o'zlari. Keyin o'sha qizlariga buni tushuntirgan ekanlar, shu bu bunaqa odam, buni ko'pchilik taniydi, уже o'quvchisi ko'p, bu o'zi xolis xohlamasa baribir vaqtini ko'pini o'sha bularga berish kerak. Xudo erki o'zidan emas degandek qilib tushuntirib qo'ygan ekanlar, bunga rahmat aytaman. Yo'q, уже uyga kelganda boshqacha kayfiyat bilan keldi. Kelinis Dinoza. Juda ham muhim. Zo'r shunaqa. Dinoza xonga rahmat aytib qo'yaman. Dinoza rahmat ko'p degan. Men shunaqa qo'llab turing, sabr rahmat. Baraka topsin, keldi. Shunaqa, yo'q, xafa bo'lmaydi, mana kechroq boraman. Bolalar bilan ko'proq ishlashim kerak bo'lgan. Bo'ldi, rahmat, anaqa tushunarli. O'zi ham ko'rib turadi mana bitta. Uyga borganda ham baribir ozgina ijtimoiy tarmoqda javob yozaman bir xildagi. Shunaqa ko'radi. Hech xafa bo'lmaydi. Men shunga qol qoldim. Baribir anaqa o'zimiz sohadan bo'lgan, u ham o'qituvchi bo'lgan. Pachimochka faqat yosh bolalarga. Baribir endi o'quv markazida ishlagan, tushunadi tizimni. Yo'q, hozircha yaxshi ko'rsatyapsan. Lekin mana shu savolni Umid aka menga zo'r tushuntirganlar. Bir ko'ring o'sha nimani. Men shuni men ham shu confession bo'lgan, shunaqa ishlayman men deganda, yo'q. Oilangizda ham haqqi bor. Siz bular haqqi xiyonatib qo'ymang. Yetarlicha vaqt sarflang deb aytganlar. Ya'ni hech bo'lmaganda yakshanba to'liq oilaga sarflash kerak baribir. Hozir bo'lmasa ham, keyin uje farzandli bo'lganda bu narsani tushunasiz, Doniyor. Demak, keyingi savolimiz qiziq savol ekan. Miss Rahmatullayeva so'rayaptilar. O'zingizga ustoz kasbidan tashqari yana qaysi kasbni mos ko'rardingiz yoki o'zingizni o'sha kasb egasi deb atashni istagan bo'lardingiz? Ustozlikdan tashqari. Kompyuter programma qilish, IT, IT ga ancha qiziqaman. Baribir endi ozgina kuzatib turaman, bir ikkita operatsiyalarni YouTube'dan ko'rib o'zim ham ko'raman. Yo'q, baribir yaxshi dizayn qilganda ham ko'proq slaydda o'taman darsimni. O'sha dizayn qilishda ham kompyuter ancha yordam beradi. Hamkasblarim ham qo'l qoladi bir xilda, ular ko'p teachingga berilgan. Bir xilda so'raydi donor aka, mana buni qanaqa qildingiz, mana bu qanaqa bu joyga bunaqani qo'ydingiz, men qo'ya olmayman deb ularni ham tushuntiraman. Baribir hozirgi zamon talabi, ingliz tili o'qituvchisiga ham kerak kompyuterni, hech bo'lmasa basic darajada bilish kerak. O'shaning uchun IT sohasi manimcha ikkinchi darajali menga. Hobbi sifatida o'rganarmidingiz? Hobbi sifatida o'rganaman. Yaxshi bo'ladi, vaqt bo'lganda. Endi unga ham ancha avranaqa kerak, mehr kerak, vaqt kerak. Keyingi savol, kamikadze ismli kuzatuvchim so'rayaptilar. Ismini bilsangiz kerak, shogird. Mahmud. Mahmudjon. Mahmud so'rayaptilar. Nega Doniyor Aslanov boshqa Everest o'qituvchilariga o'xshab, tayyor dasturdan dars o'tmaydilar? O'zlarining dasturlari bor. Zo'r savol ekan. To'g'ri. Buni kibr yo boshqa narsaga yoymanglar, o'zini dastur bo'yicha o'tar ekan deb. Endi avgustda bu narsa qilinadi. Bizda avgustda 1 yillik tizim o'zgaradigan davr bo'ladi. O'sha payt men ayni COVID bo'lib qoldim. Bir 15 kuncha COVID bo'lib yotdim. Ayni xurushdagi boshqatdan trening qilgan paytlar men davolanayotdim. Keyin sentabr boshlandi. Sentabrdan yangi tizimga o'tish qiyin. Yangi tizimga o'tish uchun salohiyat bo'lsa 1 oy ketadi, salohiyat bo'lmasa 1 yil ham yetmaydi. O'shuning uchun ulgurmadim. O'quv yilini o'rtasida o'zgartira olmadim. Bu yil harakat qilaman deb o'zimga va'da berdim, bu yil to'y bo'lib qoldi. Yana shuncha hozircha 30%cha lekin o'tganman. Lekin bitta narsani men aytaman, Doniyor sizga, qarang. Siz bundan xijolat qilishingiz kerak emas, chunki markazda prioritetda natija turadi-da. Natija turadi.
Siz judayam rezultativ ustozsiz. 7 plus nachalar ko'p chiqaryapsiz. Bundan tashqari tinmay o'zingiz sizda ishlaysiz-da. Biz masalan 1 gram ham xafa bo'lmadik shu paytgacha. Masalan, narsa chiqarmay yurgan bo'lsangiz, asos bo'lardi. Sen tizimingiz yaxshi emas ekan. Davay bizni sistemani o'rgan deyishga-da masalan. Bu narsani ko'p ham nima qilmang. Endi qanishda xursand bo'lamiz masalan, qay darajada olsangiz. Atak lekin uni ahamiyati yo'q deyarli. Uje management ham hamma o'rganib qoldi. Imini sizni kontingentingiz tushunadi, biladi-da ko'pchilik. Endi baribir sinalgan kuchli tizimda o'sa arziydi. Ha, inshaalloh. Qo'shamiz xudo xolasi. Zo'r savol. Doniyor Aslanov qachon osmondagi bolalar ko'rsatuviga chiqishni rejalashtiryaptilar deb so'rabdi yana. Nima ismi nima edi bolam? Mahmud. Mahmud. Taklif qilishsa chiqamiz xudo xolasi. Bir aytishdi o'quvchilarim, siz taklif qilganmiz, u kishini kuzatyapmiz degan javob kelibdi. Balki chiqib qolamiz. Bilamizki, qiziq savol ekan, bilamizki darslaringizda ko'p sonli o'quvchilar o'tiradi. Bu muammo tug'dirmaydimi? O'quvchi uchun va siz uchun darsda degan savol. Nechta kishi o'tiradi o'zi Doniyor? Hozir kunda 70 tadan oshyapti bitta guruh. Bitta guruh. Sig'ana. Eng qizig'i ketmayapti. Bolani birinchi darsdan ogohlantiramiz. Hozirgi son yana ko'payishi mumkin. Bu dars yomonligidan emas, yaxshiligidan bitta dalolat. Demak, ko'pchilik son kelyapti. Bu o'zini oqlagan tizimligi uchun deb tushuntirib beramiz. Ba'zan bo'ladi qaysarroq odamni. Odam ko'pu, baribir ko'pu, kamaytiring. Kema o'sha payt bir kuni bitta shunaqa muammoni ko'tarib chiqdi. Aytdim, o'z talabamsiz dedim. Ha, dedi. Men aytdim, o'z 12-15 million to'laysiz, nega borib universitetga jalba qilmaysiz? Biz 70 kishi, 80 kishi o'tiramiz bitta auditoriyada. Tushunishim qiyin bo'yapti, muammo tug'diryapti demaysiz-da? Sizga foydali bitta yordam beradigan kursga kelib turib, bizga bu anaqa 450 mingga shu ishni qilasiz. Biz sizga balki universitet bermaydigan ko'proq narsa berarmiz. Kelajagingiz uchun ham kengdas birinchi partada shunda o'tiribdi-da, borib analiz qilgan. Haqiqatda yo'q, o'quvchi soni sifatga ta'siri yo'q. Ulguramiz hammasiga. Chunki Everest mexanizmi ham shunaqa tuzilgan. Katta capacity ni ham bemalol eplasa bo'ladi. Muammo tug'dirishi mumkin o'qituvchiga bo'ladi agar, o'quvchiga emas. Uy ishlarini tekshirish, boshqasi. Bu yil xursand bo'ldim, bu tizim yana ham rivojlanib, yordamchi o'qituvchi berish tizimini yo'lga qo'yamiz. Bunga rahmat, ancha yaxshi. Ha, motivatsiya, o'quvchingiz 200dan oshsa, yordamchi o'qituvchi beramiz deymiz. Bolalar ham anaqa harakat qilyapti, 200dan oshirishga. Ham dars yana ham sifatli bo'ladi bitta yordamchi bo'lsa. U soniga yordamchi qo'ysiz, deyarli umuman ta'sir bo'lmaydi endi. Xudo xolasi. Endi bitta qiziq to'r narsani aytingiz. Masalan, universitetga kontrakt to'lagan 100 ta odam majburda darsga kelib o'tirishga. Bizda unaqa emas. Ko'pchilik o'ylaydi, qanaqa bog'lab turuvchi faktor bo'lsa kerak, yo'q. Bola kelganda bitta dars o'verim bo'lmasang, ikkita dars xohlasang, uchta, xohlasang to'rtta dars o'tir. Rozi bo'lsang, bir oyga to'lov qil. Masalan, o'sha 70 ta odam men guruhlarimda 120 ta odam o'tiradi. 150 tagacha chiqqan. Bir vaqt o'zida 450 ta bolaga dars o'tgan paytlarim bo'lgan. Obshi hisoblaganda. Bu obshim ularni hammasi ona voluntary basis misol uchun. Nobody is obliged to sit there. Nobody has paid in advance. Nobody is, masalan, again, bound into the desk. Masalan, bu narsani bilinglar. Ya'ni aytmoqchi bo'lganim, bolani o'sha 150 ta bolani ushlab turadigan yagona faktor bu dars sifati. Biz shu narsani ta'minlab bera olganimiz uchun o'shancha inson o'tiribdi-da. Lekin shunday deymiz, Doniyor, bu sarligina nima eshitilishi mumkin ba'zilarga. Ba'zi o'quvchilar bo'ladi, lekin alohida individual podxod kerak. O'qituvchini o'ziga ko'proq e'tibor qaratish kerak o'qituvchi va hokazo. Unaqa podxod kerak. Endi u bizning metodikamizga tushmaydigan kontingent. Masalan, ularga biz aytamiz, demak, senga ko'proq e'tibor kerak ekan, o'zimizda individual o'qi yoki boshqa joyga, kamroq auditoriyali joylar bor deb tushuntiramiz bolalarga. Masalan, hech kim majburlab nima qilish yo'q-da.
Ko'pchilik o'sha uje keladigan o'quvchilar biladi, ha, boraman, hozir 100 ta odam o'tirgan bo'ladi, tushunib keladi-da ko'pchiligi. Endi u 100 talik sizga o'xshab 70 ta o'tadiganlar ko'p. Ko'p emas o'zi sanoqlar. 15-20 ta asosan markazda guruhlar. 10 ta 12 taliklari ham bor. O'sha aytmoqchi bo'lganim, chetdan turib eshitib bu narsani tushunib bo'lmaydi-da. Orqa varoqdan просто eshitib, ha, bular ahmoq ekan, shuncha odam nima qilib dars o'tar ekan, tushunib bo'lmaydi. Kelib ko'rish kerak odam, o'zida sinab ko'rish kerak. Bizda shunaqa sharoit yaratilgan. Tekinga, bepulga kelib darsda qatnashib ko'rsa bo'ladi. Ko'rish kerak, undan keyin o'zi hazm qilsa, o'zi bilsa, shu ustoz meni rezultatgacha yetaklab boradi. Bilsa nima qiladi? I ko'pincha biz rezultat degan narsa boshqacha yondashamiz. Bolalar kelib darsda qatnashadi. Birinchidan darslar 3 soat, 2,5 soat, 4 soat, mana shunday. Ikkinchidan biz u bola bilan injidanlar har biri bilan ishlaymiz, imtihon oldi. Essay tekshirib beramiz, speaking qilamiz, bo'lib testni, demak, bola bilan ishlash jarayoni tizimda buni hammasimiz gapirib o'tirsa barcha tushuntirib bo'lmaydi. Kim ko'rish kerak, o'zida his qilish kerak odam. To'g'ri. Endi keyingisi, siz uchun sifatli ta'limni asosiy tamoyillari, omillari nimadan iborat degan savol. Sifatli ta'lim. Endi o'zimiz yo'nalish olsak, mana shu repetitor soni, buni agar bitta soat deb tasavvur qiling, mexanik soat, uni 3 ta spirali bor, banana degan. O'sha birinchi eng muhimi bal o'qituvchi, ikkinchi muhim o'quvchi, uchinchisi bor shu spiral aylanmayapti-da ko'p joyda. Ota-ona. Ota-ona qo'shilish kerak. Ota-ona o'zing aylandiyapti mana bu ikkinchisiga, mani ham o'rningga man senga pul beraman bo'ldi deb. Juda achinarli holat. Ko'p o'quvchi ota-onasini tanimmi? Telefon ham qilishmaydi. O'g'lim yaxshi o'qiyaptimi yo'q, qizim yaxshimi? Nima muammo deb aytishmaydi. Bu og'riqli nuqta. O'shaning uchun bir xil bolalarda natija chiqishi pastroq bo'ladi. O'shaning uchun xohlardim ota-ona bu yoqqa ham e'tibor bersa, kursga shunday cho'mchaydan pul bermasdan baribir bu pulni sipir bo'lmayapti, qiynalib bo'lyapti. Talab qo'ysin bolaga. Bolani ikki odam ushlasa, bola zo'r chiqadi. Bu yoqdan ota-ona, bu yoqdan o'qituvchi, repetitor. Bilmaydi o'g'li qizi qayerda o'qiyotganini. Misol uchun Everestda deyish mumkin, lekin qaysi filialda kimni bilmaydi, bu ayanchli holat. Nazoratga olish kerak. To'g'ri, tushunaman, ish ko'p. Olan tebratish kerak. Baribir bola uchun yana ozgina vaqt ajrataylik. Bir kun shunaqa holat bo'ldi. Bizadagi tizim shuku, ota-onaga telefon qilish agar javob o'tkazorsa. Bir qizimiz 3 marta ham dars qilmay keldi. Vazifa berganman, daftarda mana shuncha yozilgan. O'tdagi vazifa bir 4 varoqli vazifa bergandi. Otasiga telefon qildim. Yo'q, qizim kechasi 2 gacha dars qiladi, xonasini chirog'i o'chmaydi, deydi. Endi men aytaman, amaki xonasini chirog'i o'chmadi degani u dars qildi degani emas. U to har xil narsa bo'lishi mumkin. Balki telefon o'ynab chiqqandir, balki xudo biladi kim bilan gaplashib chiqqandir telefonda. O'shani e'tiborga oling. Siz hozir qizingizni banga bergansiz, ertaga bir 2 millionga u imtihon topshiradi. Buni javobgarlik katta, agar ertaga 5 olib qolsa, meni yoningga kelasiz. Nima bilan qilding deb. Bo'lmasiz, tushundim. Uzr, kattagon rahmat deb rahmat aytdilar. Ertasi kuni qizi kelib, mendan to'lovni olib ketib ketavergan. Ertalab bo'lgan holat. Ota-onangizga rahmat dedim. Yomon-da. Bittasiga telefon qilamiz. O'g'lingiz 3 marta dars qilmadi desam, sababini so'ramadingizmi deydi. Sababi qiz emas menga dedim. Siz butga tekinga olib kelmadingiz o'qishga, bu charity kursi emas dedim. Siz menga 400 mingdan ortiq to'lab olasiz dedim. Bolangizni bir narsa bo'lsin deb beryapsiz dedim. Sabab bizga o'sha kerak emas dedim. Sizni pulingiz halollanish uchun, yana ham o'zi halol baribir-da, yana ham siz ham rozi bo'lish uchun shu tizimni qilishimiz kerak. Siz ham qarang bolangizga dedim. Yo'q, u tushundi. O'shandan keyin bolasi 7 ga o'sdi, 6 dan. 6 da taqalib qoladi-da. Mana ota-ona qo'shildi. Shunaqa. Qo'shildi, bolada improvement zo'r bo'ldi. Kerak, ota-ona qo'shishimiz kerak. Xabar olib turishsin, telefon qilib, boshqa narsa. Bitta o'quvchi bo'lardi, har to'lov payti onasi kelardi.
Birinchi ishi qo'l qolardim. Mana Doniyorjon, mana shuncha pul. O'qilayotdim, o'qlasa to'ling. Agar yo'q, o'qlamayapti, siz bo'lib, qizimni ham pulimni ham olib ketib ketsin. Shunaqa yo'q, opa o'qilayotdi. Keyin to'ladilar. Zo'r odatlari bor edi. Mana qizini olib kelardi, mana dedi. Mashinga o'qlaydigan ish qotdimi? Qot. Zo'r odat. Bunaqalarga rahmat. Juda ham muhim fakt. Juda ham muhim fakt. Ota-onam, men o'zimni ham sinaganman. Onam bo'lmaganlarda, otam bo'lmaganda biz odam bo'lmas edik. Qo'pol qo'yotganda. Buni ko'pchilik ko'zini ochmaydi ota-onalar. Endi tashvishi bor boshqa, lekin butun dunyodagi hamma tashvishlardan ham muhimroq tashvishligini his qilmaydi-da ko'pchilik uni. Endi sekin-sekinlik bilan ota-onalar tushunyapti. Keyingi savol. Savol muallifi aniq emas, lekin qiziq savol ekan. Doniyor Aslanov kelajakda universitetda dars berish niyatlari bormi? Bo'lsa qaysi universitet? Menimcha yo'q. Mana shu xususiy sektorni yaxshi ko'raman, repetitor soni. Universitetda dars berib ko'rganman, ikkita dars berganman, shu bilan meni joyim emasligini tushunib qayt kelganman. Bitta xorijiy universitet O'zbekistonda ochilgan, filialini nomini aytmayman. Ikkita darsni bilganman. Darsni zo'r tushuntirganman, motivatsiyaviy gaplar aytganman. Tosh erib ketish kerak-da, lekin talabalarga farqi yo'q. Shunaqa, ikkinchi darsda jag'rim chiqib ketdi. Meni darsimga odamlar viloyatdan keladi. O'chirtib turadi bir xil 2-3 oy. Sanlarni ahvoling qara, qadri yetmas ekansan deb ketaverganman. O'shandan beri hali ham shu narsa bor. Universitetda уже sal jimillashadi. Bir xil aytadi, nimaga unda Websterda o'qib chiqdingiz deb. Endi o'zim uchun o'sha ta'lim tizimi sistemasini ko'rish uchun o'qidim. Lekin hali maqsad bor, bir 6 yil Everestdamiz kamida. Yo'q, xudo poshsho. Inshaalloh. Inshaalloh. Boshda Everestda shu taklif bor-ku, talab bor taklif, nima? 2 yil ishlab berish. Shunaqa, men qo'l qoldim, o'sha 2-chi yilim boshlandi-da, men ko'p o'quv markazida 6 oy, 3 oy, 1 yil ishlaganman uzoq. Shunda ham urush bo'lib, bir narsa bilan ketganman, o'sha 2-chi yilni tezroq sog'indim yana ham. Endi savol so'ralmagan, nima sababdan unaqa konfliktlar kiradingiz? Nohaqliklar ko'p bo'ladi. Ishga kirmoqchi bo'lganda, shuni bilib qo'yinglar. Ko'p o'quv markazi sizdan foydalanadi, maksimal darajada foydalanadi. Pulingizni kamroq beradi, yoki sharoitni pastroq joyga berib qo'yadi. Keyin tendensiya bor o'quv markazlarda, shunga e'tibor berish kerak. Sizning nomingiz chiqadimi o'sha yerdan yoki o'quv markazi nomi chiqadimi? Shunga qarang. Sotchi palon o'qituvchi rezultat qildi dedimi yoki palon markazda navbatdagi rezultat dedimi? Mana shu bitta omil. Agar sizni ko'm qo'yishsa, bu joy yaxshi emas. Shunaqa bitta nomi chiqqan o'quv markazi ishlagandan shu tamoyil bor edi ularda. Men buni nima bilan qilishardi desam, o'tdan ketsangiz boshqa qilib borsangiz ishga olishmas ekanda. Chunki siz tanishmaydi. Men mana shunaqa natija qilyapman. Yo'q, bu o'quv markaziki, saniki emas. Biz bilmaymiz degan. Juda bir xitri. Kim uni ko'rsam, ko'p o'quv markazi shunaqalar ekan. Shaxsiy chiqarmasang ham kimdir brendini. Shunaqa joylar bo'lgan, bittasi kanal ochgani uchun ishdan bo'shatorishgan. Shaxsiy kanal o'zini tanitish uchun. Biz bolalarga kanal ochtiramiz. Ey gapni. Shunaqa. Majburlab kanal ochtiramiz. Shunaqa. Shu tamoyil yomon bu. Endi to'g'ri, misol uchun hammani o'zini biznes strategiyasi bor. Ko'pchilik uzoqni ko'zlamagan holda qarorlar qabul qiladi-da. O'sha o'quv markazini boshqaradiganlar. Uzoqni ko'zlashni bilmaydi. Sababi yoshlik qiladi, boshqalar yoki kompetensiyasi yetmaydi, aqli yetmaydi. Mayli, nomadini bersin, prosta alam qiladi-da. Siz nimasi alam qiladi mana? Ko'pchilik ustozlar qiynalib yuribdi. Masalan, men bular Everestga kelsin deb aytayotganmi? Kelsin ham ishga olmaymiz baribir. Everestdir bo'lish kerak-da. Sizga isključeniya qilganmiz. Chunki sizdan biz narsa o'rganganmiz uchun-da. Lekin alam qiladigan joyi shu, ko'pchilik qiynalib yuribdi nito atmosferada. Endi bilib sezib indamaslik ham yomon-da, xo'shdagi. Undan battar dushman bo'lmasa kerak. Biz hozir do'stlik qilib aytamiz, biz ham dushman deb ko'rishadi bir xil. Biz endi aytishimiz, ichimiz achigandan-da shu holga tushmaylar deb. Majority-da, lekin ustozlar baribir. Shu ham nimandan ko'ra?
Administratsiyadan ko'ra. Shunday. Administratsiya yo'lini topaveradi har qanaqasiga. Da, ustozlar qiyin. Demak, keyingi savol Xondamir Mamarahimov ismli shogirdimiz. Hozirgi kunda kichkina-kichkina ko'p o'quv markazchalar ochilib ketgan va ularga ishonib aldanib qoladigan o'quvchilar ham kam emas. Bir vaqtlar menga o'xshab deb qavsida aytib ketyaptilar. Shu joyda markazda 3-4 oy ishlab, boshqa davlatga ishga ketib olib, o'quvchini kelajagiga befarq bo'ladigan o'qituvchilarga biror gapingiz bormi debdilar. Auditoriyaga aytib qo'ygan bo'lardim. Mana hozir bu savol o'zi menimcha javob berildi-da. Buna holatlar ko'p bo'lyapti. Bu savollarga mana qaytib o'xshash savollarni o'tkazib yuboryapmiz. O'shaning uchun to'g'ri tushuningizlar. Keyingi savolga o'tamiz. Nafisaxon so'rayaptilar. Repetitorlik qilish o'quv jarayonini tashkillashtirish xususiy ta'lim berishda qo'llaniladigan interfaol metodlar haqida kitob yozsangiz, ayni muddao bo'lar edi ustoz. Bu haqda o'ylab ko'rganmisiz debdilar. Kitob. Men kitobdan ham ko'ra kitob yozishdan qochmaymiz. Va kuzatgan yaxshi de. Bir kursni ko'rib olsa, menimcha kitobdan ham foydali bo'ladi. Kitob ham har xil tushunadi. O'zini kafiyatiga qarab tushunib olish mumkin-da, unda har doim ham sizning kitobingiz effektivni bo'lmaydi. Shuncha yaxshi ba'bir hayotiy kelib kuzatgan yaxshi. O'shanda o'zlari bemalol yana interfaol bir narsa tusolildi darslariga emas. Kitobdan ham ko'ra. Bunday narsa haqiqatan to'g'ri aytyapsiz. Kitob, prosta kitob tayyorlab qo'yish u baliqni berishda, baliq tutishni o'rgatish kerak. Siz o'sha kitobni kontentini o'zingiz yarata oladigan darajaga yetib kelganingizda ustoz bo'lasiz. Qaysir kitobni follow qilganingizda emas. Kulgim keladi-da, faqat handoutlarga tayanib dars o'tadigan, faqat qanday bitta kitobga tayanib dars o'tadigan ustoz. Masalan, men boshida biz ham hammamiz ishlatganmiz kitobni, foydalanganmiz, lekin uje haqiqiy ustozman degan odam umuman kitobga qaramaslik kerak darsda. To'liqligicha o'zini salohiyatiga tayanib dars ochish kerak. Shunda o'quvchini ham hurmatini qozonadi, natija ham qiladi, muammoni ham biladi. Mana misol, mendan ham shu savol so'raydi-da bolalar. Rusta aka, o'sha o'tayotgan doskalaringizda, darslaringizda darslik qiling. Ko'pchilikka manfaatli bo'ladi-ku, ummatga manfaatli bo'ladi-ku deb so'raydi ba'zi bolalarda. Masalan, men aytaman, "Ukajon, hozir sen darsda o'tiribsan, ko'ryapsan, boshqa qilyapsan. Sen o'zing tarqatasan, sen ko'pchilik mana sizlar 100 kishisizlar, 120 kishisizlar tarqatasan. Men buni kitob qilib chiqarsam, birinchidan u kitob bo'lib chang bosib yotadi, seni majburlab o'rgatadigan odam yo'q baribir. Ikkinchidan men rivojlanishdan to'xtayman. Mana misol uchun zo'r uveriman, APNSA o'rgatish sistema tizim bor. Shuni qilib qo'yib, prezentatsiya yasab, bolalarga shu prezentatsiyani o'tkazib dars o'tsa bo'ladi, lekin men o'zi esse yozmay qo'yaman, o'zimni ustimda ishlamay qo'yaman, xotiramni chaqlamay qo'yaman. Hammasi bor-bor esimdan chiqib ketadi, keyin regress ketadi. O'shaning uchun chiniqi faqat o'sha temirni qizdiramiz-da har doim. Har doim har xilchasiga masalan shakl chiqadi. Har safar yaxshiroq shakl chiqadi-da, bizda emas. Mana o'sha narsani bolalar tushunish kerak. Qizg'anyapti deb o'ylaydi ko'pchilik. Sen xayollardan-da. Unday narsa emas. Siz keling, ustoz bo'lsangiz keling, yordam kerak bo'lsa keling, mana shogirdlarimiz daftarlari bor, beramiz sizga. Bemalol foydalaning o'sha mana sizga kitobdan ham zo'r narsa, lekin keyinchalik ehtimol Doniyor pensiyaga chiqqanimiz ekanamiz o'tirib, kitob chiqaramiz, xudo xolasa. Avtorlikdan misol uchun, siz alohida, men alohida yoki hamkorlikdan nima deysiz? Hozir lekin erta bu narsaga. Everester Universal ismli subscriberimiz so'rayaptilar savol. Agar imkoni bo'lib vaqt orqaga qaytsa-da, Doniyor Aslanov yana o'qituvchi bo'larmidilar yoki boshqa kasb tanlarmidilar? Yo'q, kasbimni yaxshi ko'raman. Agar hozirdagi fikrlashim, hozirdagi dunyoqarashim bo'lsa, albatta yana qaytaman. Lekin men afsuski baribir hali bu kasbimiz unaqa ko'kka ko'tariladigan darajada emas. Bir intervyuda ham o'zingiz aytdingiz, o'qituvchi deyishga uyalyapti, bir xil xijolat bo'lyapti. Shuni sal to'g'rilasa yaxshi bo'ladi. Balki shu salohiyatim bilan sal orqaga qaytib qo'yganda ko'proq yordam tayyormidi deb umid qilaman. Shu kerak bizaga. Misol uchun
O'zi dindan ham xabarim bor. Oldin birinchi shu dindan boshlagan o'rganishni. Bir ustozim o'qigansa. O'zimizning ma'niqa masjid bor. Masjid. Masjidda. Domladan. Domladan, Solixon domladan. Solixon domladan. O'sha dindan ham xabarim bor. O'sha ustozimiz bir aytgandilar. Bir kun payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam duo qilib olodan so'ragan ekanlar. Yo Rab, men shundoq kunni ko'rmay, u kunda ahli ilm xorlangan bo'ladi dedi. Shu kunga mayyitni bormaydi deganda. Qo'rqqan o'sha kunda. Men o'zim ham qo'rqaman, o'sha kun hozir emasmikan debdi. Chunki ko'ryapmiz mana ijtimoiy tarmoqda ham o'qituvchi o'qilayapti, o'qituvchi ishlayapti, o'qituvchi yana qattadir xorlanyapti. O'qituvchini joyi bo'lmay qoldi to'r. Oldin o'qituvchi o'tsa yo'l hamma yo'q anaqa chekiga o'tib yo'l ochib berardi. O'qituvchini hurmati olinib katta edi. Uzoq 60-70 yaqin o'zim ham 98-yil maktab bitirdim. O'sha paytda ham baba hurmat katta edi o'qituvchilarga. Biz ham shu asl sababi nimadan bittasi shu o'qituvchimni o'quvchilardan keyin e'tiborni ko'rib men o'qituvchi bo'laman deganman. Chunki yoshida sal yovvoyi bo'lganman, o'rtog'im kam bo'lgan, e'tibor kam bo'lgan, sinfda ham outsider deydimi, shunaqa bo'lganman. E'tibor qozonish uchun, bilasiz, mana shu yomon yo'lga kirib ketadi bir xil outsiderlikdan. Men yomon yo'l emasdikki, o'qituvchi bo'lay, men o'sha hozir menda yo'q e'tibor, bu yoqdan olaman deganman-da. Masalan, hozir eslayman, shu ustozlarim bunaqa juda kuchli bo'lmagan ekan, ba'zi, chunki bizga ozgina o'rgatishgan olimpiadaga tayyorlagan o'qituvchilarim bo'lgan, daftarlarni keyinchalik topib ko'raman-da, bir xil joylari xato, lekin hurmati zo'r bo'lgan. O'shanga agar mana shu narsa ham shu qaytganimda to'g'rilanishiga hissam qo'shsam juda xursand bo'lardim, chunki kerak. Bu dunyoda Alloh taoloning bir gapi bor-da, ilmga behurmat, ilmni bepisand qilgan odam halok bo'ladi degan. Shu narsadan bir qo'rqish kerak, bir xil o'qib kim bo'larding deydi-da. Shu toifaga kirib qoladi o'shalar. Bunaqalar bo'lsa ixtiyot bo'lish kerak. Misol uchun sizga menki otgan o'quvchilarni yo'q, otasi yo'q, onasi shu gapni aytayotgan bo'lishi mumkin. Bola xohlaydi buni kelib o'qishi, lekin uydagilari har safar misol uchun oliy to'lov paytida mana senga shuni beraman, lekin o'qib kim ber bo'larding. Xuddi ilmni bepisand qilyapti. Buni javobi katta. Ertaga bu so'ralamiz. Alhamdulillah musulmon degan har bir inson ham so'raladi. Nimandir behurmat qildimi buni jazosi bor. Ayniqsa ilmniki. Shundan ehtiyot bo'lish kerak. Shu juda ham kuchli gap bo'ldi lekin qor. To'g'ri. Nodirxon Akramov so'rayaptilar, qiziq savol ekan. Assalomu alaykum. Endi birinchi marta IELTS topshiradigan kandidatlarga IELTS CD yoki paper based qaysi birini maslahat berasiz? Iloji bo'lsa ikkalasi bo'yicha ham ozroq to'xtalib ketsangiz debdi. Endi bu kompyuter bilan qanaqa ishlashiga bog'liq. Men CD ni yaxshi ko'rib qolganman. Qulayligi ko'p. Ayniqsa typing qilishga yaxshi usta bo'ldi. CD'dan yaxshi natija qilishi osonroq bo'ladi. Writing ko'pchilikda hozir handwriting muammosi, imlo xatolari yoki yozganni o'qib bo'lmayapti. O'shalarga CD alsa juda qulay. Keyin CD alsa 3 kundan 5 kunda chiqish bu ham yaxshi omil. 13 kun deymiz, lekin paper topshirgani bilan 13 kun juda uzoq davr. Lekin CD alsa bitta narsasi bor, uni ko'pchilik inobatga olmaydi. Bir kunda ham speaking ha, main test. Unga ko'pchilikni capacity'si yetmaydi, charchab qoladi. Shuni hisobga paperda alohida. Shunaqa, lekin biz o'qituvchilarga CD alsa yaxshi, chunki dars qoldirish o'zi bir qiyin jarayon. Bir kun olib qutir kelganimiz yaxshi deymiz. Shunaqa. Typing'ga uverim bo'lsa CD alsa menimcha qulay bo'ladi, to'g'rimi? Shunaqa. Endi keyingi savol. Shamsiddinov so'rayaptilar. O'qituvchilik faoliyatini endi boshlamoqchi bo'lgan yosh tutorlarga metodika bo'yicha master klass tashkil qilib beradilarmi? Bir so'rab ko'ring, shunaqa rejalar bormi deb so'rabdilar. Bemalol, imkon qadar qilib berardi. Endi biz kimmiz u bilimni qizg'anadigan, to'g'risida qanaqa buyuk-buyuk insonlar o'tgan,
bilimini o'zi bilan go'rga olib ketmadi, kitobini yoqib yubormadi yoki ko'mib yubormadi. Shundoq o'zidan keyingi avlodni tashlab ketdi. Biz nima master class xizmatdamiz? Bu ilm ham endi omonatda. Demak, kimgadir berishimiz kerak. Bemalol. Ayniqsa yoshlar o'zi tog'ga ketayotganda ham ana shu mavzuni tanlagandan qarayman, ko'pchilik yosh o'qituvchi. Berishimiz kerak. Bizga vaqtida qizg'anishgan to'g'risi. Dirimda qolib ketgan agar katta o'qituvchi bo'lsam, o'zim majburlab o'rgataman, kelmam yoqqa, mana buniqi, buni qilma deb. Demak, kerak. Ilmi bergan sari ko'payadi. To'g'ri, pulni bergan sari kamayadi, lekin ilm ko'payadi. Men buni sifrda ham sezdim. Sifrni ko'pchiligiga berdim, o'zimni ingliz tilim yana ham rivojlandi. Bilindim, ilohiy nimadir bo'ldi, shu tiling uchun yana ham ko'tarildi. Misol uchun o'sha til ustida ishlamadim, shu ulashganim ham menga baraka berdi. Shunaqa bo'ldi. Savob. Eng zo'r master klass darslar. Lekin to'g'ri. 2 soat, 3 soat ishlamani o'rgana olmaysiz. Bitta kursni qachon bitirding, hamma narsani o'rganasiz. To'g'rimi? Keladigan, mendan hozir so'raydiganlar ko'pda, Xurshid aka, o'rgating, shogird tushay. Viloyatdan kelyapman, bir kun ko'rib ketsam maylimi deydiganlar bor masalan. Yo, mayli, kelinglar, bez problem. Kelib, darslarga qatnashib ketyapti ko'pchilik. Atmosferani tushunish uchun. Lekin aytaman, qol, sharoiting qil, qol. Stoyit qilishingga, darslarga qatnash. Ba'zilar bor, yoshi katta masalan, nima? Meni yoshimga qatori. Pulingiz ham kerak emas, keraklar darsga o'rganing, pajalista, uzoqroq qatnang. Shunday yaxshi bo'ladi deb tushuntiryapmiz-da. Eng zo'ri o'sha, sizlar o'ylamanglar, bular klient chaqirish uchun bu gapni aytayapti. Bunday emas. U siz bergan pul bilan biz boy qolmaymiz. Bu prosta nima? Effektivni yo'li o'shada. To'g'rimi? Shunaqa. Masalan, bizda o'qib bolalar keyin Everestda ustoz bo'lib to'liq o'qib, bir yil o'qib, masalan, ustoz bo'lib, keyin uspeshniy o'qituvchi bo'lib ketyapti-da, masalan, kelib osmondan tushib o'qituvchi bo'lib ketayotgan, buni protsess tushunish kerak. Так, Dilmurod Jovliyev so'rayaptilar. O'quvchilarni darsga qiziqtirish uchun nimalarga e'tibor berish lozim? Yaqinda universitet bitirganman, ustoz bo'lmoqchiman, deyaptilar. Muomala madaniyati kerak, psixologiya. Ko'p o'qituvchini ko'ramiz, psixologiyasi psixologiya bo'yicha tushunchasi sal pastroq. Baribir biz endi odam bilan ishlaymiz. Misol uchun ko'pchilik o'smir, shu o'smir yoshdagilar bilan muloqot qilishni bilish kerak. O'zi farzandan tashqari o'qing psixologiyani ham. Baribir bolani ichiga kirishingiz kerak, bolani o'ziga qaratishingiz kerak. Bo'lmasa qiyin. Keyin ozgina me'yordan oshib ketsa, hazil-huzul ham kerak. Bola stressda yuradi, siz darsingiz, o'zining hayoti, boshqa narsa. Shunchun baribir orada o'zi vaqti keladi. Hazil-huzul qilib qo'yamiz, keyin yana shuni to'xtatamiz, dars davom etadi deymiz. Sal chalg'ib olish kerak, faqat kelib bosim berish ham to'g'ri emas, qattiq qo'llik ko'rish ham. To'g'ri, qattiq qo'l bo'ling, lekin o'tkazib yormang. Ko'p ziyon. Baribir anaqa qiling. Men o'zimda ham shunaqa narsa bor, yozib qo'yaman qiziq-qiziq narsalarni, keyin o'quvchilarga yetib beraman, sal chalg'iydi, dam oladi deb. Endi baribir murakkab o'qituvchidek. Murakkab, o'sha chalg'itish uchun ozgina kerak. Keyin o'sha ozgina otalar so'zi time deyman. Endi mana institut bitiribdilar, baribir yoshdagi sal tushuntiring, hayot sizga bo'lgan narsada o'zidan kelib chiqib tajribali, xatolar, sen shu xatoni qilma deb ish bo'lsa tushuntiring. Chunki o'qituvchi faqat o'zini darsini o'rgatmash kerak, u past darajada bo'ladi. Hayotni o'rgatish kerak, dunyoqarashi, yana nimani aytsa bo'ladi? Critical thinking, mantiqiy, tanqidiy fikrlashni o'rgatish kerak. Chunki o'qituvchini o'zi ham o'sha fazadan o'tgan, o'sha bolalar yashagan, yoshi yashab bo'lgan bolalar o'qiyotgan universitetni bitirgan, shularni ham tushuntirib berish kerak. Darsim o'tmoqdan bo'ldi, shu bilan yetadi. Mani vazifam faqat bilim berish demash kerak. Endi orada ozgina qo'ygan sohalarni ham sal tushuntirib qo'ying bolaga. Rol model bo'lish faqat bilim bilan emas. Shuni bilib qo'yish kerak. O'zi tutishingiz, axloq, yana
qanchalik u odamga siz suyanchiq bo'la olasiz, shularga ham qaraydi. Faqat bilim bilan bo'lganda hamma ham role model bo'lmasdi bir-biriga. Boshqa faktorlar ham bor. Na. Oliy va o'rta maxsus ta'lim tizimidagi yaxshi dars bera olmayotgan o'qitish metodikasi kam o'qituvchilarga maslahatingiz debdi. Ularga maslahatim ko'z ochsin, vijdonan ishlashsin, iltimos. Men bilaman, esimdan chiqib qoldi sal, yokida charchaganim, shunga xato qilganman deb ayb soqit qilmash kerak-da. Shunaqa o'qituvchilar bo'ladi, uyishsin tekshirib berib, buna xatoim bor desa, mana oqlashni boshlaydi o'zini. Tan olmayapti, bu odam o'smaydi. Tan oling, xo'p, bo'ldi, to'g'rilayman, ancha to'g'rilasiz. Hozir shunaqa tendensiya bo'yapti, biz repetitorlarni nima yomon ko'ryapti ko'p ta'lim sohasidagilar. Bizdan o'quvchi kuchli bo'lib chiqib, borib yo'qdagi o'qituvchilar bilan sal sammanga boryapti, xatosini topib behurmat qilyapti. Shunaqa holatlar ko'p bo'yapti. Masalan, universitetdan ham bo'yapti ekan. Bir eshitib qolaman, menda 7.5, sanda hech nima yo'q. Umuman sani haqqing yo'q, menga 4 qo'yish kerak. Sal hech bo'lmasa oldin 7.5 olib yig'latibdi o'qituvchini. Talaba. Men o'quvchilarimga aytaman, men rozi emasman agar shunaqa ish qilsalaring borib. Bu yerda ilm olib, u yoqqa borib, ular bilan urushib talashsalaring rozi emasman, bergan ilmim mayli bitta harfiga ham deyman. Yaxshi emas, biz o'quvchini bunaqa tarbiyalamaymiz. Biz o'quvchini barkamol qilamiz. Kerak bo'lsa o'sha universitetda berilmaydigan biror bir jihatni biz berib ketamiz. Biz buzg'unchi bo'lib chiqmaydi. Ko'pchilik balki o'ylaydi bizani o'sha varvar bir narsada bo'ylashim ko'rishadigan yo'q, biz to'g'rilab beramiz. Shuncha e'tibor berish kerak. Shunaqa qo'l qoladigan hissat bor, bitta Maqsuda opa degan o'qituvchi anaqa o'qiydilar menda, o'zlari bilmayman yoshlari endi o'zlari menimcha 60 dan o'tganlar, yoshlari katta. Men qo'l qoldim. Hozir misol uchun 40 nechtadir o'qituvchini o'zini o'qitsam shundan ikkitasi haqiqiy ustoz deyishga loyiqda. Shundan bittasi shu Maqsuda opa. Yoshlari katta bo'lishiga qat'iy nazar, 3 oy o'qidilar, bir marta uy chiqmay keldilar. Shundan vaksina olgan kunlari isma chiqqan. Ming bor uzr ustoz otiladi. Mani haqiqiy ustoz, bilimlari zo'r. Speaking boshqa bir so'zga qildirdim. Kamida 7.5 yoki 8 otiladi. Men aytaman, Maqsuda opa chet elga chiqamisiz desam, yo'q. Sovet odamida oldingi tizim anaqa o'zlarini ustida ishlab bir xil yoshlarni urush beradilar. Nima bu yerga false qo'yyapsanlar? Bunaqa ma'lumot yo'q, notkiyman deb. Shijoat zo'r, haqiqiy ustoz. Assalomu alaykum ustoz deydilar doim. Biz uchun anaqa ustozlar bor. Doniyor deydi. Yoki bir xil keladi. Sizni kim deb chaqiray deydi. Men aytaman, nima kibris ustoz deyishga qo'ymayaptimi deyman. Kimda uyalib qoladi keyin sabr ustoz deydi shunaqa. Mana bu tendensiya ham o'zi noto'g'ri shu ustozni aka deyish. U narsa noto'g'ri. O'zi oldindan ham odobdan ham dindan ham shunaqa deyiladi. Hech qaysi ustozni aka yo opa deb chaqirmaydi. Hozir ko'payib ketib qoldi. Ha Donor aka deydi. Ha Xurshid aka, ha Humoyin aka deydi. Yo'q, bu yaxshi emas bir tomondan o'rtoqlar. Oldinginaga qaranglar. Kim ustozini aka degan olni? Kim opa degan? U narsa hozir ko'payib ketdi-da. U narsani yo'qotinglar. O'qituvchilar maktabda dars beryapsizmi, o'rgating shuni. 9-10 11gacha bo'lganlarda shu narsa ko'p bo'ldi. Barier yo'qoladi-ku. Masalan, men o'zim aka denglar deyman, xush aka denglar deyman. Ustoz demanglar deyman, xush aka denglar deyman. Endi bilmani ustoz so'zini eshitsa, menimcha o'quvchilik yana ham esda qoladimi bolam. Ustoz desa men faxrlanaman ko'pincha. Bolalar harakat qilaman, lekin men bilan bitta o'rimingga tushib olsin. Darsdan keyin chiqib dardini aytsin. Xushda ekan, meni urishdingiz. Jazoladingiz, to'g'ri, lekin mana bunday mana vaziyatda men to'g'ri tushuningda deya olsin deymanda. Ustoz desa yoki faqat ustoz sifatida meni ko'rsa qanaqadir distansiya xuddi orada bir distansiya bo'lib qolgandek his qilaman do'stim. To'g'ri fikrda aytyapsiz lekin. Endi mana bu yerda men ustoz so'zini qo'shganim, bu yerda ko'proq o'qituvchilarni ham nazarda tutdim-da. O'qituvchi darsga keladi, kayfiyatda ular ham o'qituvchi-da. Mana o'qituvchi mana deydi, men aytaman, siz hozir o'quvchini
stulda o'tiribsiz deyman. Va bu yerda ustozmanman, shu ustoz so'zini o'rganing-da, siz ham bunday tushasiz. Masalan, men sizni ustozni bilaman o'zingga. Ko'p narsani so'rayman, qabul qilaman. Shunaqa bo'lish kerak, tendensiya. Kuchlilarni tan olish kerak, imkon qadar o'rganish kerak o'shalardan. Hech kim yo'q demayapti-ku, o'rganyapti. Lekin xursandman hozir ko'paydi repetitorga borayotgan o'qituvchilar. Oldin kam edi. Hozir ko'paydi. Ustida ishlashyapti. Demak, tushundi, demak, kuchli bo'lmasa qiyin. Bu tarafidan quvonaman. Davlat siyosati ham shunga qarab ketyapti-da, talab qo'yilyapti-ku. Da. Ko'pchilik shuning uchun ham harakat qilyapti. B2C1 to'g'ri yetdi. Keyingi savol Shahuli ismli subscriberimizdan. Bir taklif ohangida savol tushibdi, Doniyor. Agar maktablarga ingliz tilini chuqurroq o'rgatish bo'yicha ommaviy tadbirlar bo'lganida taklif qilsak sizda ma'ruza bilan qatnashib bera olasizmi deb savol berishdi. Yo'q, jon derdim. Chunki o'rgatishimiz kerak, ayniqsa maktabga borardim. Jonda baribir qatnashib ko'raman. Endi vaqti ham qanimiz. Men yaxshi ko'raman o'qituvchilarga yordam berishni. Buni sababi yani hamma biladi, doktor adashsa bir kishi o'ladi bo'lsa, lekin o'qituvchi adashsa bitta avlod. O'shaning uchun harakat qilardim, jonni maktablarga bor. Endi jonimni bera olaman deya olmayman, chunki ishim bor, boshqa narsa, lekin kerakli maslahatlarni berardim. Jonni agar taklif qilsa. Keyingi savol, shu kishi so'rayaptilar. Dars jarayoningizda eng o'quvchilaringizdan mamnun bo'lgan jihatlardan birini ayting, masalan, eng xursand qiladigan narsasi o'quvchida nima deyapti-da? Bo'ladi, juda ham yaqin bo'lib ketishligi, masalan, guruh bir oila bo'lib qoladi. Shunaqa davrlar bo'ladi, guruh menda ko'proq anaqa guruh bo'lib topshirmaydi hatto. Guruhdan kimdir tayyor bo'lsa, o'sha topshirishni boshlaydi. Bir degani 10-20 kishi topshirmaydi, bitta, beshta. O'tgan hafta 5 kishi topshirdi. Shunaqa tayyorini chiqaraman, qolganlar shunga balet qiladi. Imtihoni registratsiya bo'lgandan beri kurashadi, bir-biriga speakingdan yordam beradi, imtihonigacha boradi. Mana shu narsa xursand qiladi, chunki mana shu yerga kelganda bular birlashdi. Birlashishga sabab siz bo'ldingiz. Muvaffaqiyat shundan chiqib ketaveradi. Men bir-biriga yaqinlikni o'rgatib qo'yganman, bundan xursandman. Shu narsani ular boshqa yo'ldan tatbiq qiladi inshaalloh. Qanaqa bo'lib ketgansiz? Bir oilamiz deganman. Oralarda men masalan 10 ta 7, lekin bitta 5 chiqsa men 5 deb siqilaman. Shu narsaga tushib qolmanglar, kimdir yuqoriroq bo'lsa bunga yordam bersin. Guruhda hamma eng yuqori balosin. Ishoni yutug'i ko'p bo'ladi. Birga xudo xohlasa kulib, uni ham nishonlaylik, bitta bo'lib. Bu joyga borib o'tiraylik deyman. Xolos, faqat o'zing uchun ishlama deyman. We learn by teaching. Guruhga ham shuni aytaman. Sen nimandir yaxshi bilasan, bunga o'rgat, sen speakingni yaxshi. Sen bunga readingni o'rgat. Birga ishla deyman. Ham jihat. Shunaqa bo'ladi, guruhdan chiqib, uje tugatib, sertifikat tashlab ketayotganda yig'laydi. Уже анаға қадірлі боп қалды. Демек, сіз үнге инсоны қадірін орятып қойдыңыз. Мысалы үшін, төрт жыл институтты бітіріп жығыламас деймін мүмкін, не? Бітірдім, кеттім ол үшін. Ал екен, төрт ай курсты уже жығылаш отты адамды. Телефон алып тұр, көрісіп тұр үйлейді. Құрсан болдым, демек, бірләштір олдан көпшілігіне. Шу нәрсе мамнун қылады. Siz hozir gapirib beryapsiz, men o'zimni o'quvchilarimni ko'z oldimga kelyapti. Bitirish kuni juda bizda nima bo'ladi, og'ir bo'ladi albatta. Nima? Bolalarga qanaqa qilaman? O'zim istoriyamni gapirib beraman. Bolalar abituriyentlikda tayyorlangan guruhlar yoki masalan o'sha repetitorga borib tayyorlangan guruhlar juda ham sizning hayotingizda muhim rol o'ynashi mumkin. Hozir sinfdosh kursdoshlaringizdan ham deb o'zim misol keltiraman. Masalan o'sha Termizda birga tayyorlangan oshna og'aynimiz hozir har xil joylarda ishlaydi ko'pchiligi. Yaxshi joylarda ishlaydi, yaxshi kuchli kadr bo'lib ketgan. Chunki o'sha kontingent shunaqa kontingent repetitorga qatnaganda, shunaqa kontingent borib o'qigan. Sizlar inoq bo'linglar, bir-birlaringizga ko'proq yordamlang degani kelajakda. Rosa gaplar bilan bolalarga singdiriladi hammasi. Shahuli xondan savol tushibdi.
agarda Jahon tillari universitetiga yoki Websterga rektor bo'lib tayinlanganingizda o'qituvchi tizimida nima yangiliklar qilgan bo'lardingiz? Webster aytsam bo'ladi. Endi xafa bo'lmanglar, o'zbek o'qituvchilarni olib tashlaydim o'sha. Amerika, Amerikadan kelishsa, mayli pul ketsa ketsin. Chunki baribir menga o'xshagan ko'pchilik bor, Amerika tizimiga qiziqib kiradi. Bu hayotini shu magistr, shu ayni shu universitet bilan bog'lashini sababi shunda bo'ladi. Misol uchun o'zim kiryapman, bitta Amerikada o'qituvchi o'tdi, qolgan 10 tadan ortig'i o'zbeklar yana. Endi baribir tizim Amerikaniki bo'lgan bilan approach o'zbeklarniki bo'ldi-da, o'zbeklar approachini bilaman. Shuni o'zgartirgan bo'lardim. Mana anaqa bilaman, bizani ishchilar ular uchun to'g'ri kuchli kadr bo'lishi mumkin. Endi baribir agar o'zbeklarni o'zi bo'lsa, jahon tillarida ishlagani tinchroq. Qarang, hozir именно nima problema? Webster magistraturasini aytyapsizmi, to'g'rimi? Именно nima problema? Endi anaqa native o'zidan olgisi keladi-da, bilmayman, qani amerikalik professorlar qanaqa o'tar ekan. Masalan, bizda doktor Vino degan o'tdilar. O'sha amerikalik native juda zo'r tizim. 32 tani davlatda dars bergan ekan-da. Ulardan ancha so'rasa bo'ladi-da. Ha, men endi tasavvur qilaman, shu 12 ta so'zman, mana shu native bo'lib professor bo'lganda 12 xil narsa o'rgandim, ya'ni ham. 12 ta approach. Balki undan ko'proq, shuning uchun o'zimizni o'zbeklar baribir ishlatadigan approachlarni ko'pini bilaman-da. Shuning uchun uncha yengillik bo'lmaydi. Kompetensiyasi yetmayaptimi? Yo'q, leveli yo'q uchun. Xato qiladimi, nima qiladi? Leveli bor, o'zbekchiligiga moslab o'tishadi-da, xuddi. Talab qo'yish, yordam berish sal kamroq. Masalan, deadline berishadi, bo'ldi, shundan o'tmash kerak. Gap-gap. Amerikalik domlamiz o'zi o'zi yozadi email. Bergan deadline'im yaxshimi, ulgurasanmi? Tushuntiramiz. Pandemiyadan endi chiqding. Ya qo'shimcha yordam kerak bo'lsa, bemalol menga yozur. Shunaqa. Ularda ular o'quvchini yaxshi ko'rganda. Endi bizanikida sal teskari, men domlaman degan prinsip bor. O'tdi, men tepada turaman, sen talabasan degan. Tizim sal bilinib qoldi baribir. Shu narsani yo'qotardim. Bunaqa feedbackni lekin hech kimdan eshitmagan edim shu paytgacha Webster magistraturasi haqida. Tasavvur ham qila olmaysiz, nechta jahon tillarini bitirib Websterga kirmoqchi bo'lgan kadrlar borligini juda ko'pda. Yaxshi, Webster yaxshi, kimga yaxshi? Teaching bo'yicha ketadiganlarga, lekin tutoringga uncha to'g'ri kelmaydi. Bitta maktab, syllabus, syllabus design, lesson plan. Ular tuzotgan lesson plan bizani anaqamizga to'g'ri kelmaydi. Ular misol uchun 45 minutlik maktab programmasiga tuzishni o'rgatadi. Biz 2 soat, 2 yarim soat, 3 soat. Undan umuman boshqacha approach kerak. Shunaqa, men endi repetitorlik dunyosini tanlaganim uchun ko'p narsa ololmadim. Shuni hisobga olganman. Balki rektor bo'lganimda shu tutoring bo'yicha ham bitta fakultet ochardim, chunki nodavlat ta'lim hozir kuchaydi. Xususiy sektorlar ko'p. O'sha qo'shishimiz kerak, teaching, tutoring boshqa narsa. Shuni menimcha qo'shganman. Jahon tillarida rektor bo'lsangiz. Jahon tillarida rektor bo'lsam, formani yana ham yengil qo'yardim, juda katta muammo emas. Bemalol garchidek bo'lish kerak. Katta muammolarni o'ylagan bo'lardim. Misol uchun, jahon tillariga ham kerak bo'lsa, chet eldan o'qituvchini ko'proq keltirish. Shu tizimni qo'yganim yaxshi, chunki baribir tilda. Bilaman, jahon tilining salohiyati yetadi agar xohlasa shu ishni qilgani. O'zi bir 30tami chet ellik o'qituvchi keldi yaqinda, lekin ular viloyatga ketdi adashmasam. Ta'lim vaziri olib keldi Sherzodiga, lekin menimcha ular O'zbekistonni har xil anaqasiga ketishdi, maktabga adashmasam. Oliy ta'limni uncha berishmadi. Amerikalik, inglizlarni. O'sha jahon tillari ko'proq bulardan qo'shganimiz yaxshiroq. Keyin amaliyotni ko'proq qildirardim bolalarga. Faqat o'rgatmasdan. Masalan, dars o'tish,
Bizda asosan 4-chi kursdan boshlanadi praktika. Shuni ko'proq 1-chi kursdan kerak bo'lsa qo'yish kerak. O'quv markazlari bilan hamkorlik qilish kerak deb o'ylayman. Yaxshi nom chiqqan, yaxshi o'quv markazlari bilan jahon tillari kerak bo'lsa, o'sha o'quv markazlariga pul berib bolalarni praktika qildirish kerak deb o'ylayman. Endi masalan, ja pul berib hech kim talab qilmaydi-yu, masalan, tizimni o'rganib chiqishga, boshqa praktikani o'shanaqa qilish kerak, chin maktabga bunga jo'natgandan ko'ra. Ayni bu yoqda bola pishsa maktab qo'ygan joyi eplaydi, chunki 40-50 kishini siz o'zingizga holatib ushlab turish u san'at. Maktabda majbur o'tiradi. Bitta narsa meni har doim hayron qoldiradi. De facto o'zi hamma joyda IELTS indikator, o'sha nimani o'zi ham IELTSni so'raydi. Jahon tillarini o'zi ham ishga joylashib ketgan kadrlarda, lekin o'zlari masalan IELTS oriented darsda tashkil qilmaydi. Absurdni vaziyatda. Bo'ladi. To'g'rimi? Yo, bormi? Men adashyapmanmikan? Yo'q, umumiy ketgan reading writing darsi, listening speaking darsi, lekin meni IELTS o'qishmaydi. Qilmagan, yo'q. Masalan, shunaqa tizim qilsa yaxshi-ku, jahon tillarini bitirish arafasida bola IELTS topshirib chiqib ketsin. Ham jahon tillarining diplomi, ham xato IELTSdan 6.5 masalan-da. 6 mayli xato o'sha borayotgan viloyatida qandaydir o'zgarish qila oladi-da, o'sha bilim bilan. To'g'rimi? Yaxshi taklif, to'g'ri. Endi bu ko'p narsa qilsa bo'ladi o'zi. Jahon tillarini kimgadir menimcha. Mana sen xohlaganda eksperiment qilgan. Mana sen olganda mana shu sen uchun bitta proyekt bo'lsin bu. O'zing ekosistemasini yaratib bersa bu kimga? Zo'r qilsa bo'ladi. Bo'ladi. Uncha salohiyati ham kuchli kadrlarni men bilaman, ustozlarni ham, o'qituvchilarni ham. Masalan, hamma narsa shunga borib taqaladi-da, просто yaxshi menejer kerak-da, Sovetskiy Soyuz style. O'zbekchilik aytganingizda style bo'lib o'tgan bo'lsa, hal turadi-ku. Demak, The Discover ismli foydalanuvchimiz ismini aytmabdilar, savol beryaptilar. Muhim savol. Assalomu alaykum, meni ismim To'lqinjon, yoshim 27 da, ancha yildan beri ingliz tilini o'rganaman. 2 yil oldin IELTSdan 5.5 daraja oldim. Savolim shuki, nima qilsam IELTSdan 7.5 va undan yuqori ball olishim mumkin? O'zim self-study qilib olsam bo'ladimi? Chunki oilada katta farzandman. Hozirgi paytda kurslarga pul bera olmayman. Chunki ota-onamga qarashim kerak, imkoniyatim yo'q, deyapti endi bola. Sizlarni hurmat qilaman, iltimos o'z ukangizga maslahat bergandek maslahat bering. Javobingiz uchun rahmat, debdilar. Demak, To'lqinjon ekan ismlari, bola. To'lqinjonda. Endi ukajonimizga maslahat, birinchidan ikkita raqam e'tibor tortdi. 5.5 dan 7 ga uyda self study bu juda og'ir masala, u qiyin o'rtoqlar. U 1%dir bunaqa qilib chiqadiganlar. Unaqa eshitmaganman, 5.5 dan uyda o'tirib kimdir 7.5 ga chiqqan yo 7 ga chiqqan. Siz xohlayotgan darajangiz, baribir xohlasangiz, xohlamasangiz kurs talab qiladi. O'qituvchi talab qiladi. Bundan tabiiyki pul talab qiladi. Agar ertangi anaqa maqsadingizda shu bitta ko'prik IELTS bo'lsa, shu IELTS ko'prigi uchun pul to'lamasiz bo'lmaydi. U ko'prik baribir kirish uchun pul so'raydi. Siz o'zi bilimingiz uchun pul berasizda, xudo xohlasa uni olasiz ertaga. Agar haqiqatdan maqsadingiz aniq bo'lsa, haqiqatda IELTS sertifikat sizga ertaga nimagadir kerak bo'lsa, ketkizing. Hozir shunaqa tendensiya bo'lyapti, tushunyapman. O'zimni ham o'quvchilarda shunaqa gap bo'lib qoladi. Ota-onam qiynalib qoldi, tezroq topshirishim kerak. Kursni davom ettira olmayman. O'sha paytimda bolaga qarayman. Bola ota-onam qiynalyapti dedi, lekin dars chala qiladi. Ota-onam qiynalyapti dedi, lekin betibor. Soxta gap. Ota-onam o'ylamayapti. Shunchaki qani tekin qilib berarmikan degan anaqa ham bo'lib qoladi. Darcha o'ylab qolishadi shunaqa fikr. Rahmi kelib. Imkon qadar yo'q, oxirgacha olib borasizmi? Xafa bo'lmang, pulni to'lasangiz, birinchidan halollab qo'ygan bo'lasiz-da, siz o'qituvchingizning haqqini beryapsiz. Haqqini ado qilasiz. Bu narsa kerak. Keyin ota-onalar, ayniqsa shu Toshkent shahrida shu narsa bor. Bolani kursga uzoq vaqtga bermaydi. Ko'zining oniga butun, misol uchun, 1 yil o'qitish kerak desa, Everestga kelsa, 1 yil o'qitish kerak bo'lsa, 1 yillik summa keladi. Bolani kelajagi ko'rmaydi ko'zga, mana shu 1 yillik summa, misol uchun, bola 400 mingdan tayyorlanish kerak 1 yil. Yo'q, 5 ming o'qitdi deydi.
Yok, endi bola ertaga sizni boqadimi? Imkon qadar bugun investitsiya qiling. Misol uchun mana uydan pul olib turganman, ancha qiynalgan paytim. O'sha payt har pul olganimda bitta odatim bo'lardi. Shu duo qilinglar, shu dollar bo'lib qaytaring sizga shu pullaringizni deb. Har odatim bo'lardi uydan pul olsam. U qasur miqdorda shu duo ijobat bo'ldi, Xudo xolsa ancha qaytardim. Shunaqa faqat pul berganingizda ham bolangizga bildiring, bolajon, bu pul o'zini o'zi kelmayapti. Buni biz qiynalib topyapmiz deb. Misol uchun men o'quvchilarimga ko'p aytaman, sen issiq joyda o'tirib o'qiyapsan, ota-onang sovuq joyda turib ishlayapti. Seni bo'tda o'qitish uchun, bu sharoit qilib berish uchun. Shuni qadrga yet, ukajonim, singiljonim, bilaman, o'zi emas pul topish, o'zidan olib sizga beryapti. Endi tasavvur qil, seni kursing misol uchun 450 mingga altsi kelsa, shu 450 mingga oylik nima oladi bir oyga? Misol uchun qanchadir kilo guruchmi, yog'mi? Shuni olmayaptida, senga beryapti shu pulni. Buni imkon qadar oqlash kerak. Bu pul o'zidan o'zi kelmayapti. To'g'ri, ota-ona rozi bo'ladi ertaga 5.5 olsang ham ota-ona ursa, lekin sen bu yerda anaqa mas'uliyat sezginda. Ota-ona beryaptimi? Baribir ertaga boqadi shu bolamni beryapti. Shuncha bemalol. Shunaqa davrlar bo'ladi. Xuddi qarzga olgandek munosabatda o'tirish kerak. Ota-ona berib turing, xudo xohlasa ertaga qaytaraman. 10 barobar, 100 barobar. Hozircha shunaqa sina soyalarda sal ko'tarilib olaylik. Yo'lga tushib ketaman, deyish kerak. Ilmga qilingan investitsiya 10 karra bo'lib qaytadi, 100 karra, 1000 karra bo'lib qaytadi. Endi qarang, bitta qiziq joyi bor-da, Doniyor. Xo'p, bu ukamiz shunaqa vaziyatda ekan. Shunaqa holatlar bor, bizga markazga kelyapti o'quvchi. Narximizni eshityapti. IELTS misol uchun 450 ming bo'ldi bu yil. Oldin 400 ming bo'lgan, 99 ming bo'lgan. Sizlarda arzon ekan deb ketib qolyapti. Unaqa kontingentga qanday qaraysiz? Bunaqasi ham bor. U zodagonlar borish kerak bo'lgan o'quv markazini adashib kelib qo'ygan debdi. Ularni joyi boshqa, ular nimani yaxshi ko'radi? Ular o'qituvchi shirin gapirib, lekin darsini yomon o'tsa o'tirsa, yaxshi gapga shoydola, yaxshi dizayn, yaxshi narx. Ular arzon narsadan shubhalanadi. Biz to'g'ri Everestda bir narsa bor, misol uchun har doim biz yaxshi gapirmaymiz, lekin yaxshi dars o'tamiz, yaxshi narx qo'yamiz. Aniq aytaman, bizda sifatdan ko'ra narx ancha past. Darsimizning sifati juda yuqori narxga nisbatan. Lekin afsuski, buni noto'g'ri qabul qilayotganlar bor. Aytganingizdek, pastu deb shubhalanyapti. U siz borayotgan joy teskari o'rtoqlar. Yo'da narx bundoq, sifat pastroq, bemalol sinab ko'rsangiz bo'ladi. Buni bundoq bitta olaman, qatnashib ko'ring. Qatnashdan oldin sertifikatini so'rang. Shu qimmat uchim center ko'rsatmangiz sertifikatini deb. Yo'q. Ko'rsatmang. Yo, endi o'shanaqa insonlar mana ko'p bo'lgan. Jahlimiz chiqqan. Nimaga biz arzon o'tayapmiz mana debdi. Sen jahl ustida narx qimmat qilib yuborib yoki qanaqadir keyingi o'quv yiliga o'tgan deb ancha 50%ga masalan narxni oshirib yuborib unaqa ahmoqona decisionlar qilmaganmiz lekin chunki mana boya Doniyor bilan ham za kulisimga gaplashganimizda bir taksi odam bilan kelayotganimda bilar ekan Everestda bolasi o'qir ekan deyaptilar-da. Allohga shukur, biz o'sha jamiyatimizda o'sha qatlamiga masalan affordablemiz. O'sha qatlami biz nimamiz? Masalan middle income, low income grupplarga. Bu odatda любой jamiyatda 80% ni tashkil qiladi, middle income bilan low income. High income ki, o'sha yuqori kategoriyalar ham bor-da, masalan. To'g'ri. O'sha qatlamiga biz eshigimiz ochiqmi? Bo'ldi. Arzonsizlar, unaqasizlar, bunaqasizlar, chatta podozretelni degan ideologiya bilan yurgan odamlar mayli o'ziga qulay bo'lgan qimmatroq, yaxshiroq joyga boraversin, omadini bersin. Shunaqa. Lekin bitta narsani bilinglar, o'sha ortiqcha to'layotgan pullaringga joyi kelsa zor bo'lishing mumkin. Yerga yotganida olib ko'zlaringni surtib-surtib
ovoladigan ahvolga tushib qolishlari ham mumkin. Unaqa nima qilish kerak emas. Ya'ni to'qlikka sho'xlik shunaqa narsada. Ko'chni ko'ch. Yo'kida o'quvchilar so'raydi bir xilda. Qiynalib qolgan bepul o'qita olmaysizmi deydi. Men o'qituvchidagi tasan aytardim. Men maslahat beraman bepul o'qitishi. Meni yomon ko'rsangiz yomon ko'ringlar. Nimaga? Chunki haqiqiy qiynalgan bola kelib ayta olmaydi. Men qiynalganman, pulim yo'q, meni bepul o'qiting deya olmaydi. U odamni ibo andisha juda kuchli bo'ladi. Haqiqiy kambag'alda andisha kuchli. Undan ko'ra nima qilsa qilsin. Misol uchun bir gaplashib o'qmay ketadi. Shunaqa o'rnimiz qo'yana bor, tarbiya hammas. Shunaqa bo'ldi, mana o'zimizni timni bittasi aytib beryapti. Siz o'qigan paytlarda kimligini aytaman. Kursga puli bo'lmagan, onalari oxirgi zirralarni sotib kursizga to'lagan ekanlar vaqtida-da. Hozir katta o'qituvchi o'sha. Mana andisha, mana odob, mana o'sha yuksaldi hozir. Men bilmayman, agar menga masalan shunaqa narsani aytsa, biz o'qiyar der edik-da. Yeta olmaydi deb. Zaraklarni sotmasin der edik. Yeta olmaydi deb bilaman. Bular haqiqiy muhtoj, lekin qoyil, lekin ilmga ham oshiq, maqsadi ham bor-da ularni. Shundoq keladi, misol uchun bilayotdilar, qiynalroq qo'yaman, oilamga yordam berishim kerak. Xo'p, shu mas'uliyat bilan o'qing, tezroq oling, shu 7-7.5 ni. Qiynalyapsiz, xo'p, pul to'laydi, tezroq oling. Qiynalayotganingiz sizga motivatsiya bo'lsa. Lekin Doniyor, shuni deysiz, qarang, faqat kurs puli emas-da, masalan, men bilaman, shunday bolalar bor. Bilayotdi, lekin o'qigis keladi, masalan, kelib o'qigis keladi. Bizda ko'zimizga kam pul ko'rinadi, chunki biz faqat kursning narxini o'ylaymiz-da, lekin bu yerda yashash va hokazo xarajatlar hisob-kitob qilsa, katta summa chiqib qoladi-da. Joylari ham bor, lekin ko'rish kerak. Endi mana bunday narsa, hamma endi Doniyor Toshkentda tug'ilganlar, ishoninglar, Doniyor akalaring ham Toshkentda tug'ilgan bo'lsa ham, masalan ekan, juda ham bir nimanda emas, qiynalib o'sganlarda baribir. Veres komandani ko'pchiligi bolalar nima? Endi self-made degan so'zni zloupotreblyatsiya qilishadi ko'pincha. Tanastayashimi self-made, fake self-made emasda. O'shim aytmoqchi bo'lgan, masalan, o'zimiz ham qiyinchilikdan chiqib kelganmiz, Surxondaryodan, Sherobotdan men masalan. Lekin aytganingizda ustozimizga masalan tekin o'qiy deb odam ego emas u, endi andisha yo'l qo'ymaganda. Shunaqa vaziyat bo'lgan. Kurs bitta 10 tilliga yo ingliz tiliga bittasiga borishib kerak bo'lgan payt bo'lgan. 10 tilliga pul to'laganman-da, ingliz tili ustoziga iltimos qilardim. Iltimos darsdan keyin doskani o'chirmay keting dedim. Men siz ketganingizdan keyin u shartiga xonangizni tozalab qo'yardim, doskani o'zim artib qo'yardim. Ketgandan keyin doskaga qarab yozib olardim doskadagi narsani. Shunaqa narsa bo'lgan. Enam birov, zinam birov o'tganlarni men doskadan o'rganganman. Pulli guruhga o'tirgan, keyin chiqib ketdi. Shunaqa vaziyatlar bo'lardi. Imkoniyatsiz bo'lmagan. Bo'lmagan imkoniyat, lekin aytolmasdi, tekinga o'qitdi. Shunaqa iltimos qilardim, qonimni tozalab ketdi. Qarang, Doniyor, bitta narsa bor bizda. Bitta narsa bor. Haqiqatda odatda to'g'risi qahr qattiqlikka bu narsaga yo'ymaymiz biz. Fakerlikdan yiroqmiz, ochiqchasi suhbat bo'lyapti hozir. Mana shunday holatlar bo'ladi, masalan, bola keladi, mendan qurshdagi imkoniyatim yo'q, yordam qilib turing. Deydi. Ba'zilari bor, qurshdagi maylimi shu kursingizda o'qib, 3 oydan keyin to'lov qilsam. Deydi, u to'lov qilmoqchi. Sharoitini eshitaman, ruxsat beraman. Lekin haqiqatda aytganingizdek, maylimi vermasdan o'qisam deydiganlar bor. Endi biz men hech qachon men bolani yuziga qarab yo'q, ket deyolmaganman to'g'risi. Mayli ukajonim, kir deb o'qitganmizda, lekin Doniyor gapida ham jon borda. Ko'p holatlarda o'sha bolalar u darajada pul to'lab yurgan bolalarchalik ishtiyoq bilan o'qimagan. Men birortasini masalan katta 7 plus 8 rezultat chiqqan ko'rmadim-da, to'g'risi. Shunaqa. Bilmadim endi sababi nima. Biz adashganmiz, biz xato qilganmiz, endi bilmadim, lekin shunday. Lekin mana qanaqa holat bor. Masalan, guruhda o'qityapman bolalarni. Men o'zimda shunday odat bor.
Hamma narsani tagiga yetishga harakat qilaman har doim. Bola ketib qolsa, masalan, o'qib yuribdi bola, zo'r, yaxshi o'qiydigan bola. Ketib qoldi. Yuragim xijil bo'ladi-da, telefon qilaman. Nima ketding deb. Keyin bola dardini aytadi, ustoz, onam kasal bo'lib qoldilar, onkologiyada yotibdilar yoki og'ir vaziyat, sharoit bo'lib qoldi, uydagilar to'lolmayapti, o'shaning uchun majbur bo'ldim, tashlab olish kerak dedi. Men aytaman, bo'ldi deyman. Keda o'qi deymanda, shunda ham bepul o'qi demayman. Chunki aytayapti boya gapda, bola nafsoniyatiga tegadi bu narsada. Unday vaziyatda men ke o'qi, qachon puling bo'lsa to'laysan deb qo'yaman. U qiyomatgacha ham bo'lishi mumkin-da, misol uchun. Qachon puling bo'lsa to'laysan degan narsa, uni muammosi yo'q. Biror marta men uni ketidan so'rab surishtirmaganman. Ba'zi holatlarda bolalar to'lab ketgan. Lekin rozi bo'lganmiz. Bo'lsa mana u holat boshqacha, chunki ustoz o'zi aytayapti-da o'zi. Bu boshqa. U boshqacha. Siz keling, harakatingizni ko'rsating. Ko'rsin o'qituvchi sizni, dostoyligingiz hech qayerga ketkazib yubormaydi sizni. IELTS o'qituvchilarga ham natija kerak, o'quvchining natijasi kerak. Yaxshi o'qib ishlab yotgan bolan kichkina birorta oila yoki boshqa sabab bilan ketib yuborishi bizga ham kerak emas. To'g'ri. Bu narsani to'g'ri tushunish kerak. Ya'ni avval you should demonstrate that you deserve first. Umoganda. Shundan keyin o'qituvchi jonini ham berishga tayyor bo'ladi sizga. Shunday holatlar bo'lgan, o'zimiz registratsiya qilib berganmiz IELTS-ni bolaganda. Anyways, juda ham to'g'ri, zo'r. Rahmat samimiy fikrlar uchun. Keyingi savolga o'tamiz. Shohida Baxtiyorovna savol so'rayaptilar. Так. Assalomu alaykum Doniyor. Erishayotgan yutuqlaringizdan juda xursandmiz va davomli bo'lsin. Savolim shuki, O'zbekiston Davlat Jahon tillar universiteti tamomlagan ekansiz. Ustozimga o'xshagan ustoz bo'lishni xohlayman degan o'qituvchilaringiz bo'lganmi? Jahon tillarini nazar tutayaptilar shekilli. Bo'lgan, unaqalar 3-4 kishi bo'lgan. Haqiqatan ulardan o'rganman ko'p narsani. Bittasi Zulfiya opa degan inson, ular rahmatli birinchi prezidentimiz tarjimoni bo'lganlar shaxsan ingliz tilidan. U insonni kamtarinlikni o'rganganman. Prezident yonida yuradigan tarjima oddiy kiyim, oddiy o'zlariga uncha qaramay, shunaqa ko'chada birov bunaqa lavozimda ishlagan odam hozir professor deb o'ylamasdi. Sodda kamtara hammaga approachable, supportive bo'lib yurardilar, maslahat berib, yordam berib, kerak bo'lsa bir xil joyda iltimos qilardi, buyruq bersa bo'ladigan joyda. Umuman kibr yo'q edi u ayolda. Qo'l qo'lari, bilimlari juda zo'r. Bitta so'z aytsangiz, qaysi tildan nechinchi asrda kirib kelgani, qaysi bunaqa rutlari qanaqa, hammasiga yetib berardi. Bilim shunaqa zo'r. Juda havas qilardim, lekin umuman shuncha narsaga erishgan insonni bir ma'mallik ko'rmayman-da. Mana kibrni sindirish yana bitta yo'li, o'sha doim taqqoslaysiz o'zingizni birov bilan-da. Bu ayol qilgan ishni misol uchun ko'pchilik qilmagan. Juda zo'r. Qo'l qo'yaman. Keyin Sivenko degan domlamiz bo'lardi. Adabiyotshunoslikdan kirardilar. Shunaqa voqea bo'lgan ekan, ular universitetni bitirganlarida prorektor osh bergan ekan kafedraga. Sandan quturganim uchun deb. Uni eshitdim. Bu nimaga bunaqa? O'tta talabchan odam bo'lgan. O'zlariga nisbatan ko'rsiz, bir Amerikada 5-10 yil yashab kelgan deb o'ylaysiz-da, speechi, bilimi. Lekin yo'q, o'ziga bo'lgan demanding kayfiyati bilan shunchalik o'sib ketgan ekan. Hech qanaqa chetga chiqmagan, o'zini ustida ishlagan. Bitta domlada nimadir dars yoqmasa, prorektorga kirar ekan. Bu domla o'shda ishlamadi, bu domla bunga writing buni o'tish kerak edi, o'tmadi deb 4 yil prorektor xonasiga borgan ayol ekan-da. Men qo'l qo'lim yevro edilar o'zlari. Shu yerda yevro guruhdan o'rgangan narsani shu yevro guruh ko'proq talab qo'yadi yoniga. Bir kun universitetda hali emasimda kafedrada yevro guruh janjal qilyapti. Bizda 4-chi para bor edi, domla yo'q. Nimaga? Biz senga pul beryapmiz ayo. Qo'y ber boshqa davlatlarda. Endi tasavvur qiling, xuddi shu narsa 4-chi kurs 4-chi para o'zbek guruhda. Qochadi, xudoga shukr, ustoziyu. Biz ham ketamiz dedi. Ruslar achimoti puliga menga o'rgatdi. Sizga million-million to'la olmaz dedi. Mana development qatdi.
Shu ayoldan o'rganganman, ana o'ziga nisbatan demanding. Ana talab qo'yishi. Nargisha Zulfiya padan kamtarinlikni bu ayoldan o'ziga talab qo'yishni o'rganganman. O'zingni ayama, sen bundan bu yo'g'iga ham chiqa olasan degan kayfiyat shu ikkita ustozdan o'rganganman. Yana bo'lgan ustozlar ko'p, qattiqqo'llikni o'rganganman misol uchun. Hadija opa degan ustoz bor, tilshunoslik hamma taniydi universitet. O'sha ayol ustozimiz juda zo'r ayol. U ayoldan hamma tengligini o'rganganman. Darsda hammanga teng qaray. Men bilimi zo'rga ham, men bilim pastga ham. Misol uchun tankasi bo'lsa ham farqi yo'q edi u ayolga. Hammaga bir xil, u payt tanka jam moda bo'lgan. Yo'q, u ayol bo'ldi. Mashin top. Hamma bir tekis qilardi. Ha, anaqa. O'zining ichki qoidalari bor edi, darsda tartib, galustida o'tirish, boshqa narsa. Xo'sh, haqiqiy, men o'qituvchiman degan narsa undan o'rganganman. Darsda kim? Ko'nglingizni qoldirgan o'qituvchilar bo'lganmi? Masalan, ko'p-ku, pora oladigan yoki bir qandaydir o'zini darajasi past, lekin shuni tanimaydigan ahmoq o'qituvchilar bo'ladi-ku. Shunaqalar bo'lganmi? Mensimaydigan, kibrlanadigan bo'ladi. Kimdir yasab oladigan o'qituvchilar bo'ladi-ku. Yo, unaqalar bo'ladi. Afsuski, shu keyin ham o'quvchilardan so'raganman-da, universitet hali ham shunaqami desam, hali ham shunaqa deydi. Bir 40% yaqini shunaqa oddiy kambag'al talabani uncha mensimaydi, siltiydi sal. Ha, o'zimni ham shu masala bo'lgan, baribir bitta ko'ynakda yurardim, oq ko'ynak qorashim. Salom bersam hali olmas uncha. Endi bizani aybimiz kiyim o'rniga kitob olganmiz o'sha payt topgan pulimizga. Aybimiz shu bo'lgan, endi ular uchun biz kambag'al bo'lganmiz. Ular kitob olmasa kiyim olgan, kiyimini almashtiradigan, mashinasi borlarni yaxshi ko'rishardi. Salom bersa hali olishmasdi. O'sha ustozlar hozir siz darsingizga kelishga zor, bilasizmi shundan? Bo'lgan. Balki hozir ham bordir. Shunaqa. Hozir sizni biroz suhbatingizga zor. Shunaqa. O'shaning uchun hozirgi yoshdagi ham murojaatim. Agar dunyo shunday aylanib keladigan bo'lsa, men o'zimda ham ko'p his qilganman. Masalan, biz ham qiynalib chiqib kelganmizda. Arxozda ham bo'lgan, o'sha paytlar korrupsiya avjida bo'lgan paytlar. Bizni qiyratib, oxirgi stipendiyamizni oladigan o'qituvchilar bo'lar edi. Shunaqa. Vaqt soati bilan, vaqt soati keldi, bola chaqasini oldimizga olib keldi o'qishga. Davr keladi. Yanini bilan. Darslarga qo'yib ketdi. Shunaqa. Shunaqa-da. Ahmoq-da o'qituvchilar. Birinchi dars inaziga kirishimdan maqsad degan edi ustoz. Topovi ustoz bo'lish uchun men inaziga kirdim deganda kulgansizda. O'z to'layapti ustoz, senga yo'l bo'lsin deganda. Ochiq aytgan u payt, shu korrupsiyaga botib yurgan. Bo'ldi shu odam. Menda o'qib ketdi deb undan keyin. Yillar o'tdi. Shunaqa uzr so'radi, lekin men xursand bo'lam, ish bo'lmasa shu aybini tan oldi dedi. O'shaning uchun yoshdagi iltimos, agar sizlar turtkilanayotgan bo'lsanglar, kimdir sizga hozir ishonmayotgan bo'lsa, bu vaqtincha. Ertaga zamonni to'g'lab qo'yadi. Tushkunlikka tushmang. Hozirgi sharoitingiz bu oxir emas. Do'stlar, shuni bilinglar. Masalan, hozir mayli pulingiz yo'q, omadingiz kelmayapti. Bo'ldi, taqdir shu bilan oxirgacha olib ketadi meni demang. Harakat qiling, o'zingizga ishoning, bo'ldi. Birovga unaqa e'tibor bermash kerak. Lekin bunaqalar bo'lgani ham yaxshi xo'shdagi. Sizga bu yo'lga ham turtki beradi. Masalan, men lichna to'g'risi o'sha narsalar qanaqadir. Naborot boyagi ijobiy motivatsiyadan ko'ra shu narsa menga ko'p tushunadi. Masalan, hozir Surxondaryoga borsam, uyga borsam shu narsani his qilaman. Hayotimda juda multi personajlar bo'lgan, menga turtki bergan narsalar, negativni gap so'zlari bilan qilgan qilmishlari, ko'pincha menga emas, ota-onamga qilgan ishlari bilan. Mensimasligim va hokazo bilan hammasi yer ishlayapti hozir. Juda zo'r javob bo'ldi. Rahmat Doniyor. Keyingi savol, shu kishi savol beryaptilar. IELTS imtihonida eng muhim ingliz tilini to'liq tushunishmi yoki frameg'a ko'ra ishlab ham yuqori ball olsa bo'ladimi? Frame IELTS frame deyaptida. Qolib. Yo'q, frame bu 6. Frame 6 faqat. Bu yo'q, bu sunili. Na, qochish kerak. O'z IELTS ham narsa yo'q o'z aslida. English.
English language to olash kerak. Task one frame haqiqatan. Frame. I think task one frame. Qolgan frame emas, ya'ni frame deysam noto'g'ri. Misol uchun siz o'zingizni mishleningiz, odamga o'xshab o'ylamasangiz, task one deb yozolmaysiz. Masalan, process esa kelib qolsa hech qanaqa frame yordam bermaydi. Frame bu bilmaydigan odamning ishi-da. Ha. Hech bo'lmasa shuni yodlab oladi. Frame maslahat beramiz o'rtoqlar. Ya'ni endi hozir butun dars o'tib beramiz-ku. Darsni ko'rasiz, darsda frame yo'q. Action plan. Ha. Action plan. Formula emas, action plan. Task one o'zingizni o'zingiz hal qilasiz, o'zingiz rassuzeningiz bo'lish kerak. Shunaqa. Uchinchidan, IELTS bilan kuniga eng kamida qancha soat shug'ullansa yetadi deb ayta olasiz? G'irt nima savol endi bu? Hammaga har xil mantiqsiz savol yo gapirasizmi? Endi salohiyatga qarab, siz men 8 soat ishlasam charchamayman misol uchun. Agar o'zimga qo'yib bersa. Endi bu odam bilmayman, bu odamning salohiyati qanaqa? Balki 4 soatga yetar salohiyat, balki 1 soat. Ishlash kerak. Na, shunaqa. Nurmuhammadjon savol beryaptilar. Subscriberimiz. Nechta til bilasiz va sizning IELTS instruktoringiz kim bo'lgan? Debdi. Endi ingliz tili, rus tili, arab tili ozgina o'rganganman. Fransuz tili ikkinchi tilim bo'lgan. Ispan tili ikkinchi tilim bo'lgan, almashgan. Sizdan? Lekin yo'q. Hozir ingliz tili bilan. Endi savol bermoqchi edim ispan tilida o'ynash. Ispan tilida o'ynash. Esingga tushib qoldingiz. To'xtatdi. Yo'q, bo'lgan olmay ispan tili. Keyin yana nimada? Hozir 5 tas. IELTS instruktoringiz kim? Self-taught shekilli. Endi shu, Xurshid aka, Behzod aka, Barno opa. Keyin yana kimni olganman? Qo'yali chet elliklar ko'proq. Shunaqa. Endi siz kursga qatnab o'qimagansiz. Ba'zi endi stafigansiz-ku. Ba'zi so'sladi. Endi keyingisi Nazokat Nurmetova 0C1 ga mustaqil tayinlanish uchun manbalar haqida ma'lumot bersalar, adabiyotlar bilan tanishtirsalar deyaptilar. Endi shu joyda xos C1 ga ko'paydi qiziqish. Alam qiladigani C1 olishim kerak degan juda ko'pchilik murojaat qotgani hali A1 yo A2. Ular B2 ni aylanib o'tishmoqchi-da, C1 olishmoqchi. Yo'q. C1 topshirmoqchi bo'lganlarga birinchi maslahat B2 ni olaring birinchi. O'rtada bitta daraja tashlab ketolmaysiz. Narvondan keyingisiga sakrimasiz qilasiz. Tinchgina o'sha bitta yo'lingizdan o'keting. B2 ni tamomlagandan keyin C1 ga o'tishingiz mumkin. Keyin C1 ga kitob demayman, kanalni qarasa to'g'risi bir 700 dan ortiq praktis bor. Kanalda bepul turibdi. Yetadi shuni o'zi. Tak, bir nechta kanallar bor Doniyor akalaringda. Birinchisi Fun English with Me Telegram kanal. Undan keyin Fun English with Mr. Aslanov. With me? Undan keyin World of PDF. PDF World. Juda katta PDF World, juda katta nima bor. Undan keyin Aslanov's blog. O'zining bloglari bor. Kuzatib borsalaring bo'ladi. Demak, hamma kerakli materiallar aytib borlar. Lekin juda bir to'g'ri narsani aytdingiz. C1 xohlayapman. Normal, lekin C1 xohlayapman yoki ko'p. Va printer menejman, lekin C1 kerak. Biz C1 topshirganimizni eslaysizmi? Sifrda prosta unday emas-da, masalan, sifrda o'tdi, o'tmadi-da. Masalan, IELTS-ga o'xshab topshirdim-da. Xo'p, 6 chiqib qoldi yoki unday emas. Shunaqa. Provol bo'lsa sertifikat olmaysizlar. O'zi bittada necha kishi C1 sertifikat oladi? Biz topshirganda tayildi. 40 kishi topshirdi. 2 kishi olgan siyo. 40 dan 2 kishi. Ichida eng yoshi mana edi. Buni qarab chiqqan auditoriyani. Shunaqa qiyin-da. Siyo juda o'ta qiyin tuzilgan. Shuna hisobiga. Yana maslahat beramiz, siyondan ko'ra alt olsan. Da. 7. Qancha oson keyin sertifikatlik bo'lasiz. Shunaqa. Qatar qaysir indikatoringiz bo'ladi-da. Assalomu alaykum, Shohista Masharipova. Savolim, nega yana IELTS topshirib natijalarni yangilab olmaydilar? Bu men uchun qiziq. Doniyor akalaringiz jadvalni ko'rmagansizlar-da, bo'lmasa ko'rganlaringiz tushunadilaring nimaganligini. 8ta, 7ta guruhni ochib, yana qo'shimcha bolalar bilan IELTSga tayyorlanib, ularda esseylari bor, boshqa bor. Doniyor akalaring o'qituvchilik bilan yashaydi-da. 1 avgustda sal imkoniyat bo'lishi kerak edi, lekin to'y bo'ldi, boshqa bo'ldi. IELTS-ga emas, ZAKS-ga topshirdi. ZAKS-ga. IELTS-ga emas, ZAKS-ga imtihon topshirdi. ZAKS-ga. O'zidan nima ishlaydi?
Shunaqa, yo, to'g'ri aytdingiz. Vaqt yo. Keyin bo'sh vaqtimni ko'proq anaqa metodikamni yaxshilashga ishlataman. Altdan ko'ra to'g'ri, lekin niyat qildim mana bugun Erkin Qosimov natijalarini yana tashladi. Niyat qildim mana 8.5 yo dekabrgacha olaman deb o'zingiz niyat qildim. Bugun intervyudan keyin menimcha bab katta muammo qolmaydi, boshqa tashqi altga fokus qarataman. Xudo xolisa qo'llangancha nasib 8.5 qilamiz. Inshaalloh. Kerak ekan. Inshaalloh biz aytamiz. Lekin Xudoga shukr qilaman. Masalan 7.5 bor, devorda turadi. Bittasi altsiz nechchi? Men 7.5 so'ramaydi o'quvchi. Kelgan odam bor. Shunaqa bo'ldi, bir oy o'qidi, hali sertifikatim devorda ko'rmagan. Doskidan ko'zini uzmagandan. Ha. Sertifikatingiz bormi ustoz deb qarayotdi. Shunaqa alts o'zi yetmaydi. Ha. O'zingiz qarachingiz kerak. Ha. Soz yaxshi bo'lish uchun doska bilan bor birinchi o'rinda. Shunday. Ha, bunaqasiga ichkari kirgandan keyin. Shunday. 7 qilib o'zi 8 qilganini qancha natijani. Lekin qilaman xudo xohlasa, men ham 8.5 ga maqsad qildim. 8.5 olmasangiz qo'ymaymiz o'n. Yo'q, 8.5 men o'zim lichna mas'uliyatni olganman inshaalloh, shuni qilamiz xudo xohlasa. Men o'zim ham topshirma olmayman-ku fevral, yanvar oylari. Fevral, fevral martmida? Yanvar, fevral, yanvar, fevral. Yanvar bizni tayyorlab. Yanvar oxiri, fevral boshi ikkita sana xudo xohlasa. Так, savol. Muxtasar bergandilar savolni mutakaga. Doniyor akani o'zlari faxrlanadigan kamchiliklari bormi deydi. Qaysi kamchiligingizdan faxrlanasiz? Bor, perfectionistligi juda naqa o'zimga nisbatan. Mayda detallarni o'zim to'g'ri qilishim kerak. Birov qilishiga uncha ko'nim tortmaydi. Hozir assistent beraman deb, bab hozirdan bo'yapti-da, u eplermikan? Men xohlaganimdaqa deyishlarmikan? Qatti turishdi, mandaqa bo'larmikan deb. Mana shu odatim bor. Lekin mana shu odatimdan faxrlanaman. Yaxshi-da, bo'laveradi deb qish o'qing'ir bir narsa qilmayman. Practice testni bir xil joyga qishayib qolsam, shuni to'g'rilayman. Hozir bu kanalga tushadi. 10-20 ming odam ko'radi deb. Har narsa uchun mayda detallgacha. Darsimni ham slayddan tortib dars o'tishdagi masalan bitta misolim ham yoqmay qoladi. Bitta guruhga o'taman deb, mana shu misolni keyin guruhga boshqacha yozaman. Shunaqa. Har doim o'zimni tergayman. Oldin bitta kursni o'quvchidagi o'tib o'yarimdan keyin o'zim anaqalarni monitor qilib chiqardim, obzorv qilib. Qani shu kursda nima kamchilik qildim, nima yo'q. Hozir shu yana ham kuchaydi. Hozir har darsdan keyin qiladigan bo'qimni. Ana bugungi dars yaxshi o'tdimmi? Nima bo'ldi? Yana nimaga e'tibor bering? Masalan, o'quvchi ko'paydi, muammo yo'ligini biz har doim shunaqa qo'yishimiz kerak-da. Shuni nima qilsam, shu muammo umuman bilinmaydi, yeng kelgan o'quvchiga ham bilinmaydi. Shu bo'yicha ishlayapman. Mana shu kamchiligim sal o'zingga pand beradi bir xil joyda. Yo'q, charchatadi. Odam perfectionist bo'lish kerak. Masalan, men o'zim ham ba'zi paytlar patologik perfectionistmanda. Oddiy narsalardan и kulgim keladi ba'zi paytlar, sen ahmoq nima qilading shuncha vaqt shu narsaga sarflab ketdi, ba'zi kichkina narsa, lekin tushunib yetaman. Shunday momentlar bo'ladi, yaxshi ham o'sha payt shunaqa qilgan ekanman dedi. Bu yaxshi kachisda ko'pchilikda asabiga o'ynaydi tegadi, lekin yaxshi kachisda ayniqsa ustoz uchun. Keyingi savol, rahmat va Nodiraxon beryaptilar. Assalomu alaykum, men Buxoro viloyatidanman, lekin sizni o'zimga ustoz deb bilaman. G'oyibona. Kanalimizdagi, kanallaringizdagi ma'lumotlardan kurs o'tish jarayonida foydalanaman. Sizga savolim. Repetitorlikni boshlaganingizda nechta o'quvchingiz bo'lgan? Siz duch kelgan qiyinchiliklar haqida ayting. Oxirgi savolim sizga, sizni muvaffaqiyatingizga ishonmaganlar bo'lganmi? Javob uchun oldindan rahmat. Endi nima, metodlar haqida gapirdik. Men oxirgi savol qiziqgan. Ya'ni sizni muvaffaqiyatingizga ishonmagan insonlar bo'lganmi degan savol bo'ladi. Juda ko'p. O'shalarga rahmat. Shunaqa bo'lgan, bitta o'quv markazidan chiqib ketolmay, nima san kanalingdagi 3000 ta odamga ishonib chiqib ketyapsanmi degan, o'sha payt 2017-yilda 3000 ta odam bor edi. Yo, men Xudoga ishonib chiqib ketolmadim yana. Ha, haqiqatda o'sha Xudoga ishonganim uchun. Yo, hozir yaxshi. Nechta joy bilan masalan konfliktga borganman. Ko'pchilik dilimni og'ritgan. Shunaqa bo'lgan, menga yomon
nom orttirish uchun har narsa deb ko'rishgan. Misol uchun shu o'quv markaziga donor kelgan deb kelishsa, bu dars o'tolmaguncha haydab yubordi degan. Shunaqa bo'lganda, hozir shu o'quv markazi sinib yo'q bo'lib ketdi. Ularning nomi yo'q. Jisomida anaqa. Lekin men agar men nohaq bo'lganda hozir men bu yerda o'tirmasdim sizlar bilan gaplashib, bemalol. Shu xudoga shu payt hisob qo'yganmiz shunaqalarni. Lekin bu yoqqa ham olib qo'yganmiz, hal ko'rsataman senga deb. Shunaqa ko'p nohaqlik bo'lgan, lekin nohaqlik qilganlar baribir o'zi oxir pandiydi. Siz qas qilishingiz shart emas, siz o'zi to'g'ri yo'lingizga ketavering bo'ldi. Shunaqa juda ko'p o'quv markazlari yomonlashib, alam qilgani shu-da. Endi bu kerakli soha, ta'lim sohasida ham baribir shuncha ig'vo-da, shuncha fitna. Boshqa sohani endi qo'yavering. Shunaqa. Odam psixologiyasi baribir bor-da, mana. Motivatsiya berib, sen zo'r inson bo'lasan, sen katta inson bo'lasan degandan ko'ra, sen odam bo'lmaysan. Sen hech kim bo'lmaysan, sen hech kim emassan degan gaplar qattiq ta'sir qiladi. Shunaqa. Bir xil paytlar o'sha gaplardan keyin odam uxlolmaydigan bo'lib qoladi. Bu ya. Va keyin o'sha odamni misol uchun prove them wrong deydi-ku ingliz tilida, nima bo'ladi o'zbekchasi ularni nohaqligini isbotlash uchun uxlolmaydigan bo'lib qoladi. Hechda menda mana shunday bo'lgan masalan falsafa xabarlari. Bir xil paytlar shunday bo'ladi, hammasi yaxshi bo'ladi-ku. Hammasi yaxshi bo'ladi. Bizda qo'yayotgan, bizni kamsitayotgan odam yo'q-a? Qanaqadir motivatsiya yo'q dedi. Tinch bo'lib qolsa ham xotir oladi. Nima edi tinch deb. O'sha qanaqadir bo'lgani ham yaxshi shunday insonlar. Kerak. Endi hozir oxirgi qismiga o'tsak suhbatimizda. Juda ko'pchilik IELTS da komponentlari bo'yicha savol so'rayapti-da. Listening, reading, writing, speaking. Lar bo'yicha savollar so'rayapti. O'shalarni ham savollarni boyaga javobsiz qoldirmasak. Birinchi navbatda IELTS da self study qilishni iloji bormi degan savolga javob topaylik. Endi sal daraja bo'lsa bor ilojisi, lekin siz o'zingizga javob bera olishingiz kerak edi. Men o'zimni kafolat beraman. Menda stamina bilan determination juda kuchli. Menga ustimga kimdir turishi shart emas degan odam self study bilan ham yetib olsa bo'ladi. Ayniqsa hozirgi kunda juda ko'p resurslar ochiq hozir. Masalan, YouTube'dan ko'rsa bo'ladi, kanallar. Shunaqa aytdim, siz bitta essayingizni agar mundoq sinchi ko'rib bilan qarasa, o'sha yerda o'zi bir 6 ta qoida bor-da, endi o'qisang bo'lish qoidani. Essayni o'zi yozib bergan. Shunaqa holatlar bo'ladi. Lekin afsuski unaqalar juda kam. Unaqalar kam. Ayniqsa bizning o'zbek kontingenti deb kimdir turish kerak sizda. U siz qiyin. Lekin bo'lgan shunaqa. Misol uchun intermediatgacha o'qib, qo'yan self study qilib yetib olganlar bo'lgan. Juda kam o'z olganlari. Nargi yo'li xavfsizroq yo'l. Chunki ustoz bor, sizga yo'l ko'rsatib turadi. Ustozga shunaqa qarang, men doskaga yozaman-da. Tutor so'zini. Keyin versus deymanda babysitter deb yozib qo'yaman. Farqi nima deyman? Tutor bu, babysitter bu deydi. Shuni bilib olaring. Sal bu babysitter yoning kelmaning. Har narsaga qolsami, qildingmi deb tergashim kerak emas. U mindsetingda bo'lishi kerak. O'zingga. Men tutor bo'laman, senga instruct qilib turaman. Bunaqa yur, bunaqa. Guide. Shuni o'zi yetadi deyman. Boshdan shuni singdiraman. To'g'ri, o'zi mashaqqat biz qilamiz, lekin aytaman, senga bog'liq ko'proq deyman. Sen qilishing kerak, o'zi bilaman anaqa asabimiz tamom bo'ladi uni 7 ga chiqarguncha urasan, suv ko'rasan, haydab yuborib ko'rasan, shunaqa. Shunaqa, lekin unga o'qituvrasiz, senda mas'uliyat, senda mas'uliyat. Shunaqa. Endi qarang. Bir boshdan ketaylik, listeningni ko'tarish uchun nima maslahatlar, qanaqa tiplar, qanaqa kitoblar? Demak, listening uchun uni listening skill yaxshilash kerak-da. Bizda juda ko'payib ketdi. O'sha misol uchun Cambridge boshdan oxirigacha tugatyapti, lekin hali ham o'tsa hech qira olmaydi.
Buni sababi ular hali listening skillni o'zini rivojlantirmaganda. O'ylaydi, practice qancha ko'p qilsam, shuncha zo'r o'saman. Yaxshi, mana shu eng katta xato, practice bu tarozida, xuddi. Taroz sizni necha kiloligingizni ko'rsatadi. Bo'ldi. U naryoda bunaqasi chiqib ko'ring, orqamachasi ko'z yumi, ikkita qo'lingizni ko'tarib, farqi yo'q. Trenirovka qilmasdan bokslashyapti. Ha, sразу ringga tush. Bo'ldi shu. Habibga qarshi yoki wrestle qilishyapti. Olasiz nasibingizni shuncha joyda. O'zgarmaydi. O'shani shoshmaslik kerak. Qaysi kitoblar bo'lgan? Kitobdan ham oldim. Anaqa eshitib yuringlar, demoqchi edim. Podcast. Yo'kida multfilmlar bir xil audio qo'yibdi, bu ham zo'r metod. Lekin bir xil aytadi, shuncha podcast eshitdim, o'smayapman u deydi. Bu yerda aktiv bilan passiv eshitish bor-da. Ko'pchilik passiv eshitadi. Sochi uyda ovqat qo'yotganimda listening ko'p qo'yibdi, bu yerda ovqat qo'yib, buni eshitmayapti. O'zini aldayapti, men listening eshitolmayman deb. Yoki kino qo'yibdi, subtitrni o'qib o'tiradi o'zi. Kino ham qolib ketdi, ana eshitish ham qolib ketdi. Reading bo'lib ketdi-da. Mana shunaqa. Soz shuncha kino ko'rdim, o'smayapman. U kino ko'rmagan, o'qib chiqqan subtitrlar. Shunaqa. Aktiv qiling, aktiv qanaqa eshitasiz, eshitgandan keyin o'zingizga gapirib bering, buni gist deydi. Asosiy main pointlarni. Nima bo'ldi, nimani tushundingiz? Ingliz tilida gapir. Bir to'g'ri speaking ham bo'lsa, ham listening ham speaking. Shu narsa kerak. Biz o'quvchilarga shu narsani o'rgatishimiz kerak. 7 olishga yordam beradigan eng katta yordamchi listening. Listeningini o'stirsa 7 olish osonlashadi. Masalan, listening 8 ga chiqdimi, ancha siz shansingiz bor. Qo'yan 6 atrofida qilam, 7 qo'rsiz bo'ladi. Shuni o'ylamaydi ko'pchilik. Keladi, birinchi o'rinda men writingimni ko'tarishim kerak. Writing ko'tarishing yaxshi, agar listening 30 dan oshadigan bo'lsa. Reading ana mana shu atrofda bo'lsa, keyin writingga qarash kerak. 7 plus uchun. 7 plus uchun, agar to'g'ri approach qolayotgan bo'lsa. Shunaqa. Boshqacha bo'y, rational nimalar chiqyapsiz? Bestekmas. Kitob bo'yicha qarash kerak. Section 1, section 2 o'sha, xos part 1, part 2 bo'lgan. Agar 20 atrofida ishlasangiz, siz bunga qarang. Part 1, part 2 ga. 20 dan 30 atrofida ishlasangiz, undan buyog'i bo'lsa part 3, part 4 siz ishingiz. Qarang nima qilasiz? 20 tadan kamroq bo'lsa, bularga imkon qadar diktant yozing. Zanaqa birinchi kategoriyaga kiros, 20 ta, 20 ta ham o'zi 5 ani mana hali. Siz erinmasdan bitta gap pauza qilib yozing diktant, hali listeningiz pas. Shu ish qiling, 5-6 ta qiling, juda zo'r o'sasiz. Siz lekin 20 ni 30 orasida aylanib yuribsizmi? 3 bilan 4 note taking. Unda trek to'xtamasin-da, nimani tushunmas yozing, oxirida skriptdan nota tekshirasiz. Yozganingiz bilan. Juda effektivni yordam beradi. Kitoblar. Kitoblar shu alt praktisi oladi, lekin bunaqasiga ishlaydi. Self-study kitoblar. Self-study kitoblar shu o'zimizdan anaqadagi textbooklardagi basic tactics shular. Так, basic IELTS listening, developing IELTS listening, expanding IELTS listening, basic tactics for IELTS listening. Improve your IELTS listening. Improve your IELTS listening, intensive listening. Yaxshi kitob. Undan keyin eng zo'ri baribir listening strategies esa kitob bo'lsa. Keyin men o'quvchilarga uni maslahat beraman. Ultimate listening bor. Yig'ilgan 130-chi listeningi. Ayo, kanalda bor 500 betdan anaqa. Cambridge 1-dan 10 gacha yana bir undan tashqari 100-tacha test bor. U anaqa 30 plus zerikib ketganlarga. Ular qo'yan practice qilmoqchi bo'lganlarga 500 talik zo'r kitob. Bilmas ekanman. Ultimate listening practice. Thompson kitoblari boshqa anaqalar bor-ku. Hammalari yig'ilgan. Original kitoblar. Juda foyda. Endi reading. Reading uchun 3 ta narsa kerak o'rtoqlar. Agar mana shu 3 tasi bo'lsa, readingingiz o'sadi. Birinchi o'rinda vocabulary. Vocabulary yaxshi bo'lmasa, reading qiyin. Ikkinchi o'rinda translation skills. Tarjima qila olishingiz kerak, qayerda nima borligini. Uchinchi o'rinda comprehension. Tushunish. Endi bu meni qarashimda, bolalarga mana shu 3 tasini piramida qilib chizib beraman. Vocabulary, translation, comprehension. Mana shu 3 tasini tushunish kerak. Bir xil
vocabulary zo'r, lekin tarjima qila olmaydi. Bir xillarda tarjima zo'r, vocabulary zo'r, lekin tushunmaydi. True false zo'r tarjima qila olmaydi. O'ro mening chiqara olmaydi. Chiqara olmaydi. Mana shu 3 tasini rivojlantirish kerak. Uning uchun ko'proq men o'zim shunaqa qildiraman. Passage'larni summary yozish kerak o'quvchiga. Sochuvga full bera olaman 3 ta passage'li. 3 tasiga 2 ta so'z atrofida summary yozib keladi. Har dars. Yaxshi o'sadi bola. Endi qaraysiz, endi alts boshlagan bo'lsa, passage 1 o'zi yetadi. Ancha yoza oladi. O'shani olib. Siz demak integrated ekanda? Reading and writing integrated. Listening and speaking integrated. Bir yo'l. Siz nimaga o'xshab dars o'tirgansiz bo'lmasa? Nimanda shunday? IBT TOEFL adashmasam. Integrated. Internet based TOEFL. Writing. Writing eng og'riqli yo'qdi. Writing uchun agar task one bo'ladigan bo'lsa, baribir ustoz kerak. Task one o'zim o'rganib yozaman deyish qiyin, chunki kitoblar aniq ochib bermagan, anaqa reportni o'qishi, kitoblar ko'pchiligi yozishni o'rgatgan, lekin siz antiga hidden message'larni, nima striking point'lar bor, shularni o'rganish kerak, uni kitoblar bermagan. Kitoblar umumiy bergan, video kursida ham mundoq ko'rsangiz, umumiy bergan. O'shaning uchun task one'ga baribir o'qituvchi yaxshi ko'rib yozib berishiga. Misol uchun YouTube'larda videolar bor-ku, siz u bitta table type'iga mundoq tushuntirib qo'ying. Table nechta type bor? Bitta line graph tushuntirib qo'ying, line graph nechta type bor? Ularni tushuntirib bermagan. Task two'ga ideya kerak o'rtoqlar. Idea pack tugatinglar. Har xil mavzuda idea pack'lar yig'ilgan. Alts journal'ni yaxshi ko'raman, o'shanda zo'r bo'lgan. O'qitaman bolalarga, o'qib chiqadi. O'shanda fikr bo'ladi mustaqil. Bo'lmasa qiyin. Bizda alts writing past chiqishining sababi ham shu, bolada fikr yo'q. O'qituvchidan so'raveradi, ichkari kirgandan keyin o'sha bitta kulguli fikr olib yozib beradi. Beg'ubor esse, u to'g'ri kelmaydi u alts. Beg'ubor esse, izi tarbiya berdizlik. Speaking. Speaking. Speaking zo'r o'stirish yo'li bor. Endi alts sho'lamiz, app olishimiz kerakda. App olib gapirish kerak o'rtoqlar. Assistant. Assistant olib alts speaking assistant gapirish kerak, gapirish kerak, gapirish kerak. Birinchi o'rinda fluency ni o'stirib olish kerak. Ko'p gapirish kerak. Bizda mana bunaqa tendensiya bor o'quvchilarda listening, reading, writing bos turadi, speaking shu bir haftami qo'yganda boshlab o'stirib olaman imtihonga yaqin deydi. Yo'q, egzaminlar bilib qoladi. Egzaminlar biladi o'tdi sun'iy speech qo'yotganingizni. Bo'g'inaqa frame'ga tushib qolasiz. Misol uchun baholash kategoriyasini qarasangiz, 7 dan boshlangan without noticeable effort. 7 dan buyog'ida effort yo'q. Siz bir haftada 7 tiga chiqara olmaysiz o'zingizni effortsiz gapiradigan. Pastda bo'lasiz. O'shaning uchun speaking daily habit bo'lish kerak. Kuniga 10-15 minut gapirish kerak. Speakingni qanaqa o'rgataman? Bitta qiziqarli narsa, u o'qituvchilarga ham ancha foydali. Boshida speaking o'tayotganda anaqa marking kriteriyani o'rgatib qo'yaman. 5, 6, 7, 8 o'rgatib qo'yaman, yodlataman, tushuntirib hammasini. O'shanda bolaga o'sha o'qituvchi uncha kerak emas. O'zi speakingni rekord qiladi, o'sha bandga qo'yib baholaydi. O'zi rekord qiladi, bandga qo'yib baholaydi mustaqil. Ko'p bola ustoz speakingga shili deyishiga sabab shu, o'zi baholash tizimini bilmaydi. Mana shuni o'rgataman bolaga. Keyin obязательно videolar qo'yib beraman darsda, analiz qilamiz. Mana shu IDP o'zining videolari 5 yarimli speech, 6li, 6 yarimli shunaqa har bitta gap yoki de to'liq javobini to'xtatib, nimaga bu 5 yarim bo'ldi? 4 ta kompaniya fluency coherence hammasiga qo'yib tushuntirib beraman. Bo'ladi, o'sha ancha understanding bo'ladi. Keyin uyga ko'proq shunaqa vazifa beraman. Menga speaking tashladi, tegidan o'zini o'zi baholaydi. Mana shunaqa. Nima ko'raman, orada bitta ish chiqaman, haqiqatda to'g'ri baholabsan o'zingni. Yoki noto'g'ri baholabsan, boshqatdan qil. Ashnaqa bola o'zi biladi. Kursni tugatayotganda, misol uchun u bilan speaking mock qilsangiz, mock tugagandan keyin o'zini performansini o'zi baholab, o'ziga o'zi feedback berib,
rahmat sozib chiqib ketadi. O'sha pishib ketgan bo'ladi u. Bog'olashni yodlab o'rib, bog'olashga tushirib mana shu narsada. Qoil maslahatlashuv. Doniyor gap yo'q. Juda ham bir qiziqarli suhbat bo'ldi, to'g'risini aytsam. Men hozir aytasiz-ku, experience-ja unchalik ham yaxshi bo'lmas ekanman, Doniyor. Mendan men 2007-da boshlagan bo'lsam, dars o'chishdi, 1 yil pauza bo'lgan, Ispaniyada o'qib kelganman. 2008-da boshlaganman desam, 1 yil razinsa bilan dars o'chishni boshlagan ekanmiz biz bilan. I men o'zimni ko'rayapman-da. Ya'ni ustoz sifatida bir xil bo'yicha falsafa, bir xil kema degan, siz gapiryapsiz, men o'zim tasavvur qilyapman o'quvchilarim, shogirdlarim. Baraka toping, Alloh rozi bo'lsin. Shunchalik bolalarga ilm berib kelyapsiz. Bu kasbni haqiqiy fidoi insonlardansizlar. Davomli bo'lsin rezultatlar, natijalar. Har doim kuch-quvvat bersin. Har doim mashaqa davlatimiz ravnaqiga, jamiyatimiz rivojlanishiga o'sha xalqni ilmli qilish orqali hissa qo'shadigan katta ustoz bo'lib yuring. Biz siz bilan faxrlanamiz. Rahmat. Taklif qilganligi, vaqtini ajratganligi. Hammaga rahmat. Endi oxirgi qiladigan ishimiz qoldi. Eng zo'r savol muallifini topib berishingiz kerak bo'ladi. Eng zo'r savol muallifiga biz voucher beramiz. Markazda 1 oy mobaynida istalgan kursda bepul o'qish imkoniyatini beradigan voucher beramiz. Qaysi savol juda ham yorqin bo'ldi? Bittasini ajratish qiyin, hammasi o'ziga yarasha muhimlik darajasi bor. Keyin savollar o'qilmagandan ham uzr so'raymiz. Savollar juda ko'p edi. 200 dan yaqin. Ba'zi savollar o'qilmaganiga sabab bir-biriga yaqin ekan. Qo'shdagi o'zlar ko'rib, boy ogohlantirib qo'ydilar. Donor shunaqa hammasini so'ramayman, yaqin deb. Bu savollarda menga onangizchi, onangizni qanaqa xursand qilgansiz deya. Bo'ldi, bo'ldi. Onangiz qanaqa qilib duosini olgansiz? Zo'r savol, kreativ savol. Haqiqatda kutilmagan savol. Dadangizga mashina olib bergansiz, onangizga esa degan savol. Bo'ldi, bo'ldi. Savol muallifini hozir topamiz. Mana hozir topdik, Yulduz Ametova ekanlar. Yulduz Ametova, sizni tabriklaymiz voucher bilan. Bizning intervyularimizda faolligingizni yo'qotmang. Har doim o'sha kuzatib boring. Videoni oxirigacha ko'rganlarga respekt. Baraka topinglar. Menimcha ikkita qismga ajratsak kerak. YouTube-ga upload qilish jarayonida 4 soat intervyuni ko'rib, demotivatsiya bo'lib ketmasligingiz kerak, lekin juda ham fruitful bo'ldi, Doniyor. Rahmat. Baraka toping. Vaqtingiz uchun. Sog' bo'ling. Sizga ham rozi bo'ldim.